Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve ente tecalul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugünkü sohbetimizni Allah Teala uz menfaatli kılsın. Har bittamizni uchrashuvimiz, ko'rishimiz tasodif emas. Haq taoloning tavfiqi bilan hikmati ilohiyni joriy bo'lishi asosida suhbatimiz bo'ladi. Dunyoda Alloh taolo bizni kim bilan ko'rishtirsa, qiyomatda o'rtamizda hisob-kitobni so'raydi. Sen nimani kimga gapirding? Sen nimani kimdan eshitding? Bilganingga amal qildingmi degan savol bo'ladi. Ana shu savolni iymonli inson his qilganligi uchun har bir majlisni o'ziga g'animat biladi. Bugun o'zi odatda hozirgi kundagi bizning imkoniyatlarimiz, ya'ni mas'uliyatimiz, ijtimoiy ko'makka muhtoj xalqimiz orasida ba'zi musibatlarga duchor bo'lgan, keyinchalik jamiyatga integrallashish, aralashishlikda biroz qiyinchilik ko'rayotganlarni holdan xabar olish. Asli mavzu shu. Lekin shu bilan birga o'sha muammoga duchor bo'lish mobaynida nima sababdan shu muammoga uchradik-u, nima sababdan bu muammoni yechimini hali topmadik. Aqida, e'tiqod, tushuncha, din, shariat maqsadlari asosida bularni biroz suhbatlashlikni maqsadga muvofiq deb bilyapmiz. Alhamdulillahi robbil alamin, suhbatlarimizda manfaatli natijalar ko'zga ko'rinyapti. Ko'p odam o'zi e'tirof qilyapti, haqiqatda ko'p narsani shoshma-shosharlik bilan, ilmsizlik, jaholat bilan noto'g'ri tanlab qo'yilgan va uni natijasini hayotda ko'rgan. Bugun endi asosan jamiyatni ichida odamlar biroz ya'ni informatsiya tezlashib ketgan davrda yashayapmiz. Ba'zi odamlar masalan 15 yil, 20 yil mahkumiyatda yashadi. Hayotga chiqsa tushunmay qolyapti hayot. Nimaga? Hayot tezlashib ketgan. Bu tezlashib ketgan hayotda endi avvalgi hayotdagi qonunlar, tushunchalar ishlamayapti. Nima qilish tushuncha? Hali ham o'sha fikr, dunyo qarash o'zini oqlaydimi? Ba'zilar ha, oqlaydi. Hali ham bizni fikrimiz to'g'ri deganlar ham uchrayapti. Lekin juda kam sonli. 2%ga borib bormaydi. 2% chiqar. Masalan, 20 ta odamni chaqirsak, bitta, ikkita odam o'sha hali ham meni fikrim o'sha to'g'riman deb turibdi. O'zi aslida bir kishini shaxsiy fikri bo'lishligiga islom nima deydi? Tanqid qilmaydi. Shaxsiy fikr bo'lishi mumkin. Musulmonlarning ichida ham shaxsiy fikr bo'lishligini qo'llaydi, quvvatlaydi. Musulmon bo'lmagan odamlarni ham shaxsiy fikri bo'lishligini qo'llab, quvvatlaydi. Qur'oni Karim buni nas bilan sabit qilgan. Faman kana falyu'min va man kana falyakfur degan. Xohlagan iymon keltirsin, xohlagan kofir bo'lsin degan. Boshqa bir oyatda la ikroha fid-din qad tabayyana rushtu minal g'oy degan. Dinga majburlash yo'q, ya'ni musulmon bo'lishlikka majburlash yo'q. Xohlagan fikrda yursa yuraversin odam. Faqat o'sha xohish meni xohish chegaramga tajovuz qilmasin. Qoida shu. Men erkin fikrliman. Ha, erkin fikrlaysiz, tamomda. Lekin meni erkin fikrimga tajovuz qilmasin sizning erkin fikringiz. Meni atrofimdagi odamlarning fikriga tajovuz qilmasin. Mana bu umumiy qoida. Erkinlikni odobi, har narsani odobi bor. Erkin ekan deb xohlagan narsasini qilib yurishligi to'g'ri emas. Erkinlikni odobi bor, chegarasi bor. Ya'ni chegarasiz erkinlik o'rmonda bo'ladi. O'rmonda bo'ladi. Inson hayotida, madaniy jamiyatda, ijtimoda erkinlikni o'zini odobi bor. Endi bu masalani ya'ni ijtimoiy jihati, endi aqida ma'nosida. E'tiqod, din. Men aytdim, din qo'llab-quvvatlaydi deyish ma'nosiga to'xtalamiz. Doim to'xtalayapmiz buni. Imom domlalarimiz, ahli ilmlarimiz ham o'tirishibdi. Musulmonga eslatma zarar qilmaydi.
Hala aytganimdek insonning shaxsiy fikri bo'lishi mumkin, lekin shaxsiy fikrini din deganda endi yangi bir majburiyat yuzaga chiqadi. Men shaxsiy fikrimni din deganimdan keyin bu fikrni Qur'on bilan, hadis bilan va Qur'on hadis egalari bor. Salaf deymiz, sahobalarga nozil bo'ldi u. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga nozil bo'ldi, sahobalar uni yashadi. Qur'onni hayotini yashashdi. Hadis payg'ambar alayhissalotu vasallamdan joriy bo'ldi, o'sha sahobalar u hadisni eshitib hayotlarini, fikrlarini bunga munosib moslashdi. Sahobalarning shogirdi, tobi'iylar, keyin tabi'a tobi'iylar. Asosan aqida o'sha 3 asrda sobit bo'ldi. İslam, al-yawma akmaltu lakum dinakum oyati bilan tugadi. Boshqa oyat nozil bo'lgani yo'q, ahkomga tegishli bo'ldi. Yangi aqida sobit bo'lgani yo'q. Qur'oni Karimda tuhum imana oyatlari bor, ko'pchilik biladi. Iymon ziyoda bo'ldi. Nima degani? Asli iymonda ziyodalik son ma'nosida iymon qabul qilmaydi. Iymon ziyoda bo'ldi. Men ham hozir bitta narsani topib oldim, kelinglar iymonga qo'shaman deishga haqqim yo'q. Nimaga? Chunki iymon sobit narsa, javharu. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytgan narsaga iymon keltiramiz, u kishi qaytargan narsadan qaytamiz. Yangi to'qilgan har qanday fikr din deb nomlansa ahli bid'at bo'ladi. Eng yengili. Bo'lmasa kufrga ketadi. Tarixda bo'ldi bu ishlar. Xo'p, zaddatum imana nima degani desa, to oxirgi oyat tushguncha iymon qabul qilishi mumkin bo'lgan ahkomlar nozil bo'lib turdi. O'shaning uchun Alloh taolo iymonni ziyoda qilishligini zikr qildi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum dan keyin iymon ziyoda bo'lish haqida oyat nozil bo'lmagan. Bu masalada biroz teologik bahs bor-da, masalan iymon ziyoda bo'lish nuri, quvvati alohida mavzu. Lekin nima uchun buni aytayapman? Bugun ba'zi toifalar, jamoalar, musulmon birodarlarimiz, lekin o'zlarining shaxsiy bir fikrlarini, siyosiy qarashlarini o'rtaga tashab aytishyaptiki, shu din deyishyapti. Hatto shu darajada haddan oshdiki, Ukrainada o'tirgan Mahmud degan bola Oliy Imron surasining 104-oyati Hizb ut-Tahrir bo'lishlik uchun nozil bo'lgan dedi. Shu darajaga bordi, ya'ni o'zining shaxsiy tushunchasini Qur'ondan quvvatlamoqchi bo'lib, o'zi shaxsiy tushunchani Qur'ondan quvvatlanmaydi. Qur'ondagi quvvatli fikrga shaxsiy tushunchasini moyil qilish kerak o'zi. To'g'rilash kerak. U nima qildi? 104-oyatmish, Hizb ut-Tahrir bo'lish uchun nozil bo'lganmish. Hizb ut-Tahrirni faoliyatini qo'llab-quvvatlaydigan oyat 104-oyatmish. 104-oyatni وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْحَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ oyatini xohlang Tabariyni oching, xohlang Ibn Kasirni oching, xohlang Qurtubiyni oching, xohlang Sa'diyni oching, hamma mufassirlarni ko'ring, birortasi bir alohida jamoat bo'lib olinglar, bir guruh tuzib olinglar-da shuni siyosiylashtirib xilofat o'rnatinglar. Mana bu jamoatga bunaqangi quvvat beringlar deb birorta mufassir aytmagan. Valtakum minkum ummatundan murod ulamolar jamoasi. Hizb ut-Tahrirning ichida 1000tadan 2 dona ulamo chiqib chiqmaydi. Chiqqani ham 2 donasi bittasi tavba qilib men xato qildim deydi. Dedi. Hozir bittasi kallasida ozgina ishkol qolib ketgan, ya men to'g'riman deb turibdi. Uni ham ko'p omillari bor. Zulm ko'rdi. Mazlum bo'ldi, bechorani fikriy dunyo qarashiga jismoniy azob berildi. Men bunga qarshiman, har doim aytib kelganman. Bu unga aks ta'sir qilib ketdi. O'zi xato yo'lda edi. Unga xato munosabat bo'ldi. Men to'g'riman deb o'ylab qoldi. Falsafada buni a priori deydi. Noto'g'ri narsani to'g'ri deb qabul qilib olish. Unga kim tushuntirib bo'lmaydi. Men deydi, shuncha zulmni nima ko'rdim deydi. Men zulmni ko'rdimmi? Ha, ko'rding. Demak, to'g'ri ekanman deydi. O'sha demak noto'g'ri. Chunki tarixda ko'p zulm ko'rgan, adashgan toifalar bo'lgan. Juda ko'p zulm ko'rishgan, lekin adashgan toifalar. U mezon emas, ya'ni. Hadis shariflarda xilofat masalasida birortasida
xilofat masalasini birortasida hadisda xalifa masalasi, imom mavzusi kelganda xalifa topilmay qolgan paytida yig'ilib xalifa o'rnatinglar degan matn yo'q. Topsin hozir men hizbga qo'shilaman. Xalifani o'rnatinglar deb hozir menga bitta hadis olib kelsin. Men aytamanki, mana shu hadis sahihmi? Sahih. Ummat shunga ijmo qilganmi? Ijmo qilgan. Men nima qilib o'tiribman bu yerda deyman. Ketdik xalifa qoramiz. Men hizbga birinchi bo'lib a'zo bo'laman deyman. Bu da'voni men ochiq-oydin aytayapman. Berkitayotganim yo'q. Nimaga? Chunki yo'q bunaqa narsa. Xilofat haqida xilofat mavzusi, xalifani o'rnatish kerak degan mavzu kelgan paytida payg'ambar alayhi sallatu vasallam nima deganlar? İmam Buxoriy, İmam Muslimda, İmam Termiziyda rivoyatlar bor. Huzayfatul Yamani ey Allohning rasuli, biz johiliyatda yurganimizda yomon edi ahvolimiz. Xo'p. Endi undan keyin İslam keldi bizga, yaxshilik keldi. Endi har bitta yaxshilikdan keyin orqasidan yana yomonlik keladimi dedi. O'zi Huzayfa aytardilarki, payg'ambar alayhis solomni kim ko'rsa yaxshilikni so'rardi. Men yomonlikni so'rardim. Nimaga? O'shanga tushib qolmaslik uchun dedilar. Payg'ambar alayhissalom na'am dedilar. Islomdan keyin yomonlik keladi dedilar. Fitna ya'ni. U yomonlikdan keyin ham yaxshilik keladimi dedim dedilar. Keyin ham yaxshilik keladi dedilar. Faqat va fihi duxun dedi, lekin daxni yo'ki duxon dedilar. Changi bo'ladi dedilar. Yaxshilik keladi-yu, biroz ichida fitnasi bo'ladi dedilar. Keyin yana yomonlik keladi. Ana undan keyin zolimlar, tug'otlar, amirlar, podshohliklar keladi-keladi, oxiri borib jahannam eshiklari oldida duotlar, da'vatchilar o'tirib oladi. Islomni da'vo qiladi. Eng zo'ri menman deydi. Oyatlar menga nozil bo'lgan deydi. Haqiqat men tarafda deydi. Odamlarga da'vat qilib o'zini jamoasiga qo'shilishlikni, o'zini partiyasiga a'zo bo'lishlikni chaqiradi. Kim ularga ijobat qilsa jahannamga ketadi deganlar. Va man ajaba qadafuha deganlar. Kim unga ijobat qilsa ketadi jahannamga. Shunda Huzayfatul Yamoniy Alloh taolo ilhom qilganda dinni Alloh taolo sahobalarining fikrlari bilan ham quvvatlagan o'zi. Ba'zi oyatlar bilamiz. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytganlaridan keyin nozil bo'lgan. Xuddi shun singari Huzayfaga radhiyallohu anhu ga Alloh taolo ilhom qiyapti. Bugungi kunda biz muammoga kirib qolmasligimiz uchun so'rayapti aslida. O'sha kunni topsak nima qilaylik deganlar. Deganda imomni jamoatni lozim tutinglar deganlar payg'ambarimiz. Huzayfa yana so'raganlar. İmam jamoatni topa olmasakchi deganlar. İmam halifa. Jamoat ahli sunna val jamoa. İmomni jamoatni topa olmay qolsak nima qilamiz deganda mavzuni taqozosi nima edi? Agar Hizb ut-Tahrirning da'vosi haq bo'lsa payg'ambar alayhissalom o'sha joyda nima deyishlari kerak edi? Bir jamoat tuzib bir xalifani o'rnatasanlar derdilar. Unaqa demadilar. Bugun Hizb ut-Tahrir aytayaptiki, xilofat o'rnatamiz deyapti. Payg'ambar alayhissalom unaqa jamoatni topa olmay qolsang, har tomonda fitna fasod urchib ketsa, nima deganlar? Ildizni chaynab bo'lsa ham hamma tafriqadan ajrab chiq deganlar. Birortasiga qo'shilma deganlar. U Hizb ut-Tahrir bo'ladimi, u salafiy bo'ladimi, u xavorijiy bo'ladimi? Nom kerak emas bizga. Ha, ba'zilar aytadi, ahli sunna val jamoa ham nom-ku deydi, nom. Ha. Lekin bu nomni Taqiyid Nabahoniy qo'ymagan. Ya'ni 70 yil oldin. Bu nomni Ibn Sirin qo'ygan. Bu nomni Ibn Umardan Abdulloh ibn Abbosdan rivoyati bor. Salafdan, men hali aytdim men. Salaf qo'ygan nomga biz eyvalloh deymiz. Salaf qo'ygan bu nomni o'sha ahli sunna val jamoamiz biz. Abu Hanifa mazhabidamiz nimaga salaf u kishi? Tobiin deydi ko'pchilik. Aksar tabi'a tobiin deydi. Abu Hanifalar salaf. Xo'p, din ma'nosida. Biz atrofimizda diniy savodxonlik yetarli bo'lmagan jamiyatda atrofimizdagi odamlarga o'zimiz 70 yil oldin paydo bo'lgan shaxsiy fikrini din deb, aslida shaxsiy siyosiy maqsadlaridan
Ya'ni siyosiy maqsadlarini amalga oshirishda dindan foydalanmoqchi bo'lgan odamlarning gapini ko'tarib yurishimiz e'tiqodiy ma'noda jinoyat. Islom e'tiqodi ma'nosida jinoyat. Islom ulamolari buni nima deydi? Ahli bid'at deydi. Bid'at ahllari. Islomda aytilmagan gap. Hadis sharifda, sahih rivoyatda agar imomni topolmasak, agar jamoatni topolmasak nima qilamiz desa, Hizbut Tahrirning da'vosi haq bo'lganda bu joyda xalifa o'rnatasanlar derdilar. Jonimizni, molimizni tikib, hayotimizni tikib bo'lsa ham xalifani o'rnatishimiz vojib bo'lardi. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Birorta tafriqaga qo'shilmaysan dedilar. Hammasidan ajrab chiqasan dedilar. Daraxtni ildizini chaynab bo'lsa ham sabr qilasan, to'sanga o'lim kelguncha dedilar. Demak, dinni bilgan odam xizib bo'la olmaydi. Dinni to'g'ri tushungan odam, din ilmlari tarqagan joyda Hizbut Tahrir jamoasi tarqolmaydi. Nimaga? Chunki ilmga zid ular. Dindan siyosiy maqsadda foydalanayotgan jamoat. Ko'pchilik birodarlar buni bilmaydi. Men gaplashib ko'rgan do'st yor birodarlarni 90% Qur'onni o'qishni ham bilmaydi. Kecha gaplashdim bittasi bilan. 6 soat bahs qildi deyapti imom domlar. Men bilan 6 soat bahs qildi deyapti. Hizbut Tahrir a'zosi qaytmaganman deyapti. Qaytish qatmasligi o'zining ishida. 6 soatdan keyin Qur'ondagi bir oyatni ko'rsatib o'qitsam, arabchani bilmayman demiş. Insofni qarang. Ta'assubni qarang. Arab tilini bilmagan odam nimani tortishdi 6 soat? Xudodan qo'rqmaydi. Insofi yo'q. Allohning huzuriga borganda nima deb javob beradi? Qur'onni bilmaydi, 6 soat bemalol tortisha oladi. Buni natijasi nima bo'lishi mumkin? Faqat fitna bo'ladi, faqat unga ergashgan odam hech narsani bilmaydi, jahannamga ham to'g'ri ketaveradi orqasidan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam duat jahannam eshiklarini oldidagi da'vatchilar shular. Bilmaydi o'zi nimaga da'vat qilayotganligini. Shaxsiy fikri bor. Shaxsiy fikriga ya'ni oshiq bo'lib qolgan, o'zini o'zi yaxshi ko'rib qolgan, eng to'g'ri yo'lda manman degan, atrofidagi hammani adashgan deydi va u boshqa odamlarga ya'ni o'zini shaxsiy fikrini da'vat qiladi. Men to'g'ri yo'ldaman, sallar xatosan deydi. Ha, to'g'ri yo'lda bo'lishni shartlari bor. Unga ilm kerak, tajriba kerak, asos kerak, dalil kerak, istishhod kerak. Bir qancha asoslari bor. Bularsiz qanaqasiga to'g'ri yo'ldaman deydi. Makkorlik bu. O'zini o'g'li mashina haydashi bilmasa bermaydi qo'liga mashinasini. Nimaga mashinani pulga olgan? Ko'chaga borib taqqi bir narsaga ursa bu to'laydi. Uni biladi. Ha, Qur'onni bilmasdan nimaga ummatga otalik qilyapti bu? Nimaga ummatni rolini qo'lga olyapti? Nimaga? Allohdan qo'rqish kerak. Allohdan qo'rqish kerak. Bu majlisimiz, bu o'tirgan birodarlarimizni ko'ngillariga tegmoqchi emasman, umumiy ma'noda biz ko'p jamoatlarga buni xitob qilib aytyapmiz. Bu majlisimiz omonat birodarlar. Bugun bormiz, ertaga yo'qmiz. Hozir har kuni o'lim xabari eshityapmiz. Har kuni bitta emas. O'nlab o'lim xabari eshityapmiz. Bugun sizning navbatingiz, ertaga mening navbatim, indinga bu kishining navbati. Hammamiz navbatimiz kelyapti. Lekin bu e'tiqod, bu buzuq tushuncha bilan dunyodan o'tib ketib qolsak, menga hech kim yetkazmagan edi. Meni fikrlarimni noto'g'ri ekanligini hech kim aytmagan edi degan bahonani qoldirmaslik uchun bu gapni gapiryapmiz. Qabul qilsangiz alhamdulillahi robbil alamin, Alloh hidoyat qildi deymiz. Qabul qilmagan odamlarga hujjat qoyim qildik deymiz. Men hozir xilofat masalasini, Hizbut Tahrir mavzusini to'xtamay gapiryapmiz. Manaman deganlarga aytyapman, chiq, gaplashaylik. Ummatni boshini aylantirma. Seni kimligingni yaxshi bilamiz. Bu ishni nima uchun qilayotganingni bilamiz. Seni orqangda kimlar o'tirganligini men juda yaxshi bilaman. Boshqalarni boshini aylantirma. Sof millatni, yoshlarini, hayotini qora zulmga tiqma. Ko'ra bilib turib tahlikaga otma. Deyapmiz. Yo'q, bizdan qochib yuribdi. Bizdan qochadi-da boshqa birodarlar oldiga boradi, uni boshini aylantiradi. Haqiqatni aytayotgandek ko'rinadi, aslida haqiqatni aytish muammoni yechimi emas. Islom tarixida haqiqatni aytsang bo'ldi,
onu muammoni yechimi bilan ishing bo'lmasin degan birorta matn yo'q. Haqiqatni aytish muammoni yechimi emas. Bil aks, haqiqatni aytganlarning aksariyati muammoni ko'tarilib ketishligiga sabab bo'lsa, jinoyatchi deb e'tirof qilingan Qur'onda ham, hadisda ham. Bitta Qur'ondan dalil keltiraman. Musa alayhi salatu vasallam davrlarida bir odamni o'ldirib qo'yishdi. Qotil noma'lum. Ikkita qabila bir-biri bilan urushyapti. Qotil noma'lum yerda o'lik yotibdi. Buni sen o'ldirding, sen o'ldirding, janjal bo'lyapti. Musa alayhi salatu vasallamga vahiy keldi. Musa alayhi salatu vasallamga Alloh taolo aytdiki, bir sigirni so'ying dedi. Qavmga ayting, bir sigirni so'yishsin. Uşunun göğsü bilen ölükünü uruşsun. Ölükünü bitti ursa tırladı, onu kim öldürü geldiğini ayeti verildi. Şimdi Musa aleyhisselam kavimge ayettiler. Rabbinler ayetti, bir sigirini soyarkensiler dedi. Ular ne dedi? Sigirinin rengi kana kabulsun dedi. Yine vahiy küttüler, vahiy geldi, sigirinin rengi buna kabulsun. Kim yine ula soruştu. Yaşı kana kabulsun deyişti. Yaşı onu da bulsun, buna kabulsun. Yine soruştu. Undan keyin yana so'rashdi. 3 marta, 4 marta so'rayverdi, so'rayverdi. Oxir oqibat o'sha sifatlangan Alloh vahiyda sifatini aytgan sigirni topib bo'lmay qoldi. Sifat aytilganda qavm nima dedi? Qavm Musoga nima dedi? Al-ana ji'ta bil haqq dedi. Haqq kalimasini o'sha yerda gapirdi. Endi haqni gapirding dedi. Musoya? Muso boshida haqni gapirmaganmidi? Vahiy olib turgan payg'ambar haqni aytmaganmidi? Aytgan edi. Birinchi gap gapidi o'sha. Ular o'zlari xohlamagan edi sigirni so'yishlikni. Maqsadlari haqqa erishish emas edi, lekin da'volari nima edi? Haq da'vosi edi. Al-ana ji'ta bil haqq dedi. Davomida fadabahuha va ma kadu yaf'alun. Sigirni so'yishdi. Juda qimmat puliga, og'irligi miqdorda tilloga olishgan. So'yishdi, aslida so'ygilari yo'q edi. Oz qolsa so'yishmas edi. Oz qolsa payg'ambarga itoat qilishmas edi. Inson tabiati, Qur'on bu oyatlarni bekorga bizga bildirmayapti. Haq da'vosi har doim haq, haqiqat parvar tomonida bo'lmaydi. Haq da'vosi qaytarib aytaman, har doim haqiqat parvar tomonida bo'lmaydi. Har doim misol keltiryapman. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ni qatl qilganlar haq da'vosi bilan qatl qilishgan. Usmon tirikligida jannat bashoratini olgan, payg'ambar alayhi salatu vasallamning ikkita qizlarini olgan. 80 yoshli qori murattab. Mana shu buloqni, quduqni sotib olib musulmonlarga bergan odam jannati deganlarida borib sotib olib musulmonlarga bergan odam. Qiyin eng og'ir vaziyatda 300 ta sahobani ot, ulov, qurol aslaha bilan jihozlagan odam shu islom ummatiga qilgan xizmatini bir tiyinga olmadi. 500 ta odam keldi, uyini qamal qilishdi, qatl qilishdi, shahid qilishdi. Da'volari nima edi? Haq da'vosi edi. Biz haq yo'ldamiz, xilofatni bo'shat deyishdi. Sen bizni falon joyga vali qilmagansan, sen bizga falon narsa bermagansan, demak sen loyiq emassan, ket deyishdi. Haqqi da'vosi har doim u da'vo qilayotgan odamni haq ekanligini isbotlamaydi. Ali radhiyallohu anhu har doim misol keltiryapmiz. Qiyomatgacha misol keltiramiz. Bu ummat tarixda yashadi buni. Ali radhiyallohu anhu ni o'ldirish uchun 3 ta xavorij o'tirib maslahat degan. Bu ummatni da'voni qarang. Partiya tuzgan 3 ta odam. Hizbul xavorij Havaricilar partiyasını tüzgen. Hizb-ı Tahrir. Bir kıl yani. İslam ümmetinin akseriyatına karşı çıkıp alıp biz hak yoldamız. Ali kafir, Amr ibn As kafir, Muaviye kafir. Bunu öldürüşümüz gereği degen. Kılalıysan mı degen yondaki? Kılalıyman degen. Üç çelesi yaklaşıp üç kişi maslahat degen. Üç çelesi kılıçını alıp kılıççı zaharlagen. Zahar bilen sugarıp Şunda Abdurrahman ibn Mulcem ge Hazreti Ali çüken çekige. Yine bittesi Muaviye'ye borgen. Yine bittesi Amr ibn As'ke borgen. Üç çelesini öldüreydik.
ummat keyin birlashadi degan ular. Da'voni qarang. Oyat, hadisni o'zicha tushunmagan odamlar. Amr ibn As juda dono odam bo'lganlar, juda ham dono siyosatchi odam bo'lganlar. Divayniklarni olib yurar ekanlar har doim. Namozga divayningini chiqarib qo'yar ekanlar. Ana odam kelib qilichchi urgan orqasidan ukishtirik qolgan divayningni o'ldirishga. Muaviya radhiyallohu anhuni orqalaridan kelib urgan. Urganda orqalari yirtilgan, zahar badanga o'tgan. Lekin o'lmay qolganlar. Tabib aytganki, davolaymiz, kuydirib davolaymiz. Lekin farzand qolmaydi sizda. Agar kuydirib davolamasak, qonga o'tadi deganda, mayli, menga farzandim bor, menga farzand kerak emas, davola, kuydirib degan, davolashgan, tuzalgan u kishi. Lekin Hazrat Ali radhiyallohu anhuni Abdurrahmon ibn Muljam shahid qilgan. Qatl qilgan. Qatl qilgan. Musulmon edi u. Qori edi. Qur'onni yodlagan odam edi. Faqat dinni to'g'ri tushunmagan odam edi. Dinning maqsadlarini to'g'ri anglamagan odam edi. U o'zicha jamoat tuzib, o'zicha partiya tuzib, jamiyatda bo'layotgan muammolardan o'ziga qonun qoida yasab olib, xalifani o'ldirdi. Shahid qildi. Bu bizi ko'zimizni ochish kerak, birodarlar. İslam tushunchasidagi musulmon shaxsiyatlar buni bilishimiz kerak. Har bitta gapimiz dindan din ya'ni har bitta bizi fikrimizni quvvatlashga majbur emas. Biz fikrlarimizni dinga muvofiqlashtirishimiz kerak. Buning uchun ulamolarga quloq solishimiz kerak. Ibn Abbosdan rivoyat bor. Havorijlar dinni to'g'ri tushunmaganligi uchun havorij bo'lgan. Havorijlarning aksariyati dinni to'g'ri tushunmagan edi. O'zlari saylovda yutqazib qo'yganligi uchun Ali bilan Muaviya o'rtalarida Ali'ni tarafi deydi ular. Saylovda yutqazib qo'yishdi. O'shaning uchun bu saylovda Ali aybdor deb Hazrati Ali'ni qatl qilishdi oxiri. Umumiy tarixiy voqealardan bugungi hayotimizni isloq qilishimiz uchun bu suhbatimiz inshaalloh yetarli deb bilamiz. Lekin biz gapirib-gapirib bizning gapimizni qabul qilishga majbursan deb ketmaganmiz. Hech joyda hech qachon bu gapni gapirmaymiz. Haqiqatni yetkazish haqiqatni qabul qiladigan odamlarni ixtiyoriga qoldiriladi. Majburlab hech kimga haqiqatni singdirilmaydi. Chunki hidoyat o'ta qimmat narsa. Qimmatki bebaho narsa. Hidoyatni Alloh beradi. Hech kimni majburlab hidoyatga olib kela olmaysiz. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga alohida oyat nozir bo'lgan. Abu Tolib amakilari umrini, hayotini, molini, jonini fido qilgan odam payg'ambarimizga. İmonga kelmagan shu odam. Payg'ambar alayhissalom sajdada yotib duo qilardilar. Allohim Abu Tolibga amakimga hidoyat ber deb. Alloh taolo ko'taring boshingizni dedi. Innaka la tahdi man ahbabta. Siz yaxshi ko'rganlaringizni hidoyat qila olmaysiz. Walakin Alloh yahdi man yasha. Alloh xohlaganini hidoyat qiladi. Bu gaplar naqadar keskin bo'lsin. Ne kadar adamın aklı fikri ko'taradigan mavzuni aytib beraylik, baribir qaysar qaysarligicha qolaveradi. Baribir o'sha qalbida marazi bor odam marazi bilan qolaveradi. Lekin nima uchun bu aytiladi? Fadakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Sog'lom qalbi bor, iymoni sodiq odamlarga foydasi bor buni. Va aytuvchi odam o'zining zimmasidagi mas'uliyatni ham yetkazib qo'yish kerak. Qiyomatda bizdan so'raladi. Iymonimiz komil bunga. Nimaga sen shu imkoniyat tug'ilganda aytmading? Deydi. Ana shunga savolga javob o'laroq bu mas'uliyatni yetkazib qo'ydik. Tushunmagan joylar, e'tirozlar, aslida mana bu dalil bor, deyishlikka quvvati, imkoniyati borlarga savolga imkoniyat beramiz. Meni sabr bilan tinglaganinglar uchun alohida tashakkur. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك. خب نما سوالار بار موضوعا علاقدار bu ochiq davr suhbati savollar bo'lsa marhamat o'zingizlar kelib chiqib beringlar.
Açık aydın, senzura yok. Beymalal, ne mi saval bulsa, yani doğrula balış, imkaniyet derecesi de. Merhaba, Ulu Bey'e var mı saval? Bu mesela, içtimai meseleler ötemiz. İçtimai meselelerde, bu hamkasbimizden ettiler. Hazır hal buluş mümkün bugün. Maliyevi, mesela korrupsiyaga alakadar, kimdir nimadir iş qilyapti de, hakimiyet bilen yok ki başka bilen ortada muamma var, kimdir şahsi manfaati bilen tosiq qilyatgan bo'lsa, bularını açık aydın aytinglar. Ammanın içinde bo'lsa, ammada bo'lmasa kelib yozdiringlar. Hazır yechilish kerak bo'lgan yechiladi, bo'lmasa rayon miqyosida yozilinadi, bo'lmasa respublika miqyosida chiqib muammolar inshaalloh hal qilinadi. Endi dunyo iqtisod, bemorlik, masalan shunga o'xshagan narsalar ham bo'lishi mumkin. Bu endi dunyoning imtihoni. Yana bir narsa aytib ketay, kecha ham aytdim, doim aytayapman buni. Masalan, ba'zi odamning boshiga musibat keldi, 15 yil, 20 yil o'tirdi. Lekin o'shani xatoligini bildi. Xato yo'l uchun 20 yil o'tiribmanman. Menga savol qilyapti bir odam kelib. Xato yo'l uchun 20 yil o'tiribman. Endi u o'sha xatoimga jazo bo'ladimi? Yoki unga ajr olamanmi? Chunki sog'lom, samimiy bu yo'lga qadam qo'yganman. Xatoligini endi bildim. Nima deyapti? Ha, bu haqiqatan zo'r savol. Shar'iy nuqtai nazardan nima deydi buni desa, ulamolar aytadiki, agar o'sha xatoga samimiy tavba qilsa, 20 yilga ajr oladi. Hiç kimge bermagan ajr beriladi unga. Qiyomat kunida Alloh taolo musibatga uchraganlarga bergan ajrni, mukofotni ko'rganda odamlar aytarkanki, qaniydi dunyoda qayishi bilan qiyilsan, bu darajada musibatga katta ajr berilar ekan, orzu qiladi. U musibatga uchragan odam dunyoda mod muddat o'tadi, lekin va qilsagina o'sha ajr oladi. Shuncha dalillarni hammasiga ya'ni men ishonmayman. Meni o'zimni shaxsiy tushuncham bor, din narro tursin desa, unda unga Alloh taoloning jazosi, dunyosini xor qilgan bo'ladi. Oqibatda oxiratda mana dunyoda savollasha olmayapti-yu, gaplasha olmayapti-yu. Oxiratda ertaga kunda gaplasha olmaydi. Nimaga? U kunda ichidagi narsani bekitib o'tira olmaydi. Hozir ba'zi odamlar butta yo'qdir. Ba'zi odamlar ichida ha gapiraveradi bu. Biz to'g'rimiz deyapti-da. Deyapti. Lekin qiyomat unaqa deya olmaydi. Alloh taolo sudur qalblarini ichidagini chiqarib qo'yadi tashqariga. Qani ichingdagini gapir endi. Senga haqiqatni yetkazgandi yo'q. Nimaga o'sha paytda gapirmading? Nimaga xatoda davom etding? Dunyoda xor qildik seni. Dunyoda xor qildik. Endi bu dunyodan xor qilamiz deydi. Oyatda dalil bor bunga. فَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا Kim şu dünyada kör bo'lsa, bu manevi kör. Maddi emas. Kim şu dünyada şunca hakikatlarını körüp durup, şunca doğru dalalatlarını eşitip durup, gözünü kör kılıp agan bo'lsa, ahiratta ham kör bo'ladi u. Dünyada xor bo'ladi, ahiratta ham xor bo'ladi degan u. Ve en adashgan yolda bo'ladi. Başka bir ayette, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا Kim bizni zikrimizden, haqiqatimizden, davatlarimizden, doğru yolumuzdan yüz o'girsa, unga biz dünyanı o'zida tor hayot nasib qilamiz. Zik hayot. Yuragi siqiladigan hayotda yashaydi. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى Qiyomat kuni uni ko'zi ko'r holda tiriltiramiz. U keyin o'rnidan turib aytadi. Qola rob, lima hashartani a'ma? Faqat kuntu basira. Meni ko'r qilib tiriltirding. Dunyoda ko'rardim u. Nimaga bunaqa bo'ldi deydi qiyomatda. Alloh taolo aytadiki, va kazalika atatka ayatuna. Ha, shunaqa. Senga bizni oyatlarimiz bordi. Haqiqatni senga yetkazishdi. Ko'zing ko'rdi, aqling qabul qildi, qalbing tushundi buni. Bilding hammasini. Nima qilding? Fanasitaha. Esdan chiqarding, ha, menga kerak emas, gapiraveradi bu deding. Va kazalikal yawma tunsa. Bugun ham esdan chiqasan san deydi Alloh taolo. Jahannamga otadi, hech kim xabar olmaydi undan. Mana shu oyatning ajoyib mo'jizasi bor. Insonni
yaratgan zotning oyatlari ekanligiga tan berasiz. Hayotda ham sizni hech kim e'tibor olmasdan, holingizdan xabar olmaydigan bo'lib qolsangiz, boshqa azoblardan bu yomon bu. O'ylang, faras qiling, hech kim xabaringizni olmasa, ko'ngil so'ramasa, bu yomon bu. Qiyomatda Alloh taolo va kazalikal yawma tunsa deyapti. Bugungi kunda sen esdan chiqib qolasan deyapti. Shuning uchun ochiq oydin birodarlar, u masalalarni inshaalloh robbil alamin imkoniyat tug'ilganda to'g'rilab olishimiz kerak. Moddiy haliga aytganimizdek tibbiy masalalarda qo'ldan kelgancha hamkorlashamiz. Qilingan xatoga tavba qilinsa, inshaalloh orqadagi musibatlarga ajr bo'ladi va ulaika yubaddilullohu sayyiatihim hasanat. Tavba qilganlar xato gunohlarini yaxshiliklarga almashtirib beramiz deydi Alloh taolo. Xo'p. Bo'lmasa kimda nima muammo bor? Ommani ichida bo'lsa, bo'lmasa bu yerga kelib yozdirsanglar ham bo'ladi. Ber. Olasiz, kelib olasiz, o'zingiz turib aytasiz. Salom. Salom. Nima bilan qiziq bilan tushdingizmi? Yo'q, men ahsinni olganman. Zam qolmadi. Vahod qolmagan. Zam qolishini olganmiz, hozir ham qolmagan. İlimimiz yetmeyenliği için ben bizim nesneleri karılaşıyorum. Bunun için ben ilim alışık ediyorum. Evet. En doğru hafızını canım. En doğru ilim başına da nasıl hadis vermeye bu gecelerden bir gecelerde hazırlayan son sonunda bir tane hadis söz için Al-Muhani 7'de 8'de anakadan okuyamıyorum. Şunu yem tan alışma. Allah acil besin. Fikir dünya karşı doğru kovalsayız, dünyada hem işizde acil bolade. İnşallah. Ben işte ahlı sünnet ve cemaatın fikirde yürüyen adamı başıge musibat kesiyem acil olavuradı, yakışı bulup kesiyem Allah'a şükür kıladı acil olavuradı, bimar kesiyem acil olavuradı, tuzaksiyem acil olavuradı. Ahl-ı sünnetine hiç kaçan yenge bu meydi. Allah hayırlı kısın. Bize de azim bir imam olsun, şu kanalı kıyamını, işte oylandı, ikincisini ayda beş taşanları, onlara üçte kalacağım. Bunu bitti, ikinci oylandı, üçte kalacağım. Yaka yok. Bu şey mesela ne yazarız bu mesela? Takdim kılamız. Siz şehirde bugünüz? Ben şehirden yolluyum. Ro'yxatingiz bor ekan, bular sizni o'rganishar ekan, ijtimoiy anaqasi bo'yicha, proyekti bo'yicha holatingizga qarashadi. Endi hozir yer berish to'xtatilgan. Auksionda sotiladi yerlar. Holatga qarab, vaziyatga qarab sizni muammoingizni yechishga harakat qilinadi. Yaxshi bo'ladi. Inshaalloh. Salomat bo'ling. Mayli. Rahmat sizga ham. Xo'p. Agar anaqa bo'lsa ketaverasiz. Ha, ketaverasiz. Bemalol. Mana hozir aloqaga chiqasiz, sizga telefonlaringizni tashlab aloqada qoling. Kimde yana nima savol? Ovayga savollarni bering. Sizni ham o'tga bekorga chaqirmadim. Masalan, agar meni savol bo'lmasa, mendan savollarni olmoqqa savol bermoqchi edim sizga. Endi mana o'zim mamlakatga ketishimiz yaqin kunlarda shunaqa gaplardan chiqib ketdi-ku. Bu mesela namaz meselesi ve bu mesela sallı sakal meselesi var. Şimdi bizlere şimdi müracaat edip ki sallasız imamı bu için gelir ve o şey imamı
Hop, hop sizning savolingizda imomat haqida, salla haqida, isoqol haqida, uchta va iqtido masalasida. Taxminan 4-5 savol bor ekan. Birinchi, iqtido masalasi. Ahli sunna val jamoada imomni ma'sum bo'lishligi talab qilinmaydi. Ma'sum degani gunohdan pok. Hech qanday gunohi bo'lmasligi shart deyilmaydi. Bu shartni shiyalar qo'ygan. Rofiza jamoalari aytganki, imom bitta xato qilsa ham bir dona xatosini zohirdami, botindami, gapidami, so'zidami bilsa, iqtido qilib bo'lmaydi deydi. Shuning uchun ularda jamoat namozi yo'q. Mabodo jamoat namozi o'qisa, balog'atga yetmagan bitta bolani, balog'atga yetmagan gunoh yozilmaydi-yu. Takbir aittirib qo'yishadi-da, shunaqa jamoalar ham bor. Namoz o'qishadi. Demak, payg'ambar alayhi salatu vasallamdan mutawatir darajada, ma'nan mutawatir darajada hadislar vorid bo'lgan. İmamga itaat qilish borasida namozda. İmamni agar boshi qop-qora mayizga o'xshagan imom bo'lsa ham iqtido qil deganlar. Tobiiylardan, taba tobiiylardan bir qancha rivoyatlar bor. Falonchi masalan Hajjoj zolim bo'lgan. Namozga o'tardi, iqtido qilamizmi deganda qilasan deganlar. Nimaga? Uni gunohi o'ziga, namozni to'g'ri o'qib bersa seni namozing o'zingga deganlar. Bu ijmo buni. Ahli sunnaning ichida bunda ixtilof yo'q. Tahoviyni matnida ham alohida keladi. İmam fojir bo'ladimi, bar bo'ladimi, yaxshi bo'ladimi, iqtido lozim unga deyiladi. Bu birinchi masala. İkinci masala salla masalasi. Salla İslomda dini kiyim sifatida e'tirof qilinmaydi. Aslida salla ziynat kiyim sifatida e'tirof qilinadi. İslom ummatini har doim imomati salla bilan ko'ringan. O'shaning uchun salla bilan o'tgani ma'qul. Soqol ham shu, soqol sunnat. Ayniqsa imomlarimiz iloji boricha imomlarimizni albatta soqol qo'yishlari, chiroyli suratda ko'rinishlari afzal hisoblanadi. İmomlarimizni o'zi vazifalari shu. Shunaqa bo'lgandan keyin buni iloji boricha xalqning ichida fitnaga sabab bo'lmaydigan ishni qilish kerak. Va bundan tashqari imomlarimizni bu xatolari masalan xato ko'rinib turib bo'ladi holat. Uni orqadagi qavm munozara qilishi, muhokama qilishligi to'g'ri emas. Xatoga har kim o'zi mas'ul, orqadagi imomga iqtido qilayotgan odam. Ba'zi fatvo kitoblarida bor, imomni muhokama qilgan odamni namozi o'shaniki qabul bo'lmaydi deydi. Nimaga? Ba'zi hadislar bor, imomga rozi bo'lmasdan turgan qavmni, qavmga rozi bo'lib turmay turgan imomni haqida juda og'ir gaplar bor. Shuning uchun bu og'irlikni yengil qilish uchun nima qilinadi? Imomni gapirilmaydi hech qachon. Modomiki namozni o'qib berayotgan bo'lsa, modomiki ochiq-oydin kufrga dalolat qiladigan ish qilmasa, modomiki birovni haqqiga xiyonat qilmayotgan bo'lsa, imomni gapirilmaydi. Nimaga? Imomat islomning shiori. Imomni muhokama qilish inson o'zi o'tirgan shoxni kesishga o'xshaydi. Ha, bizi imomimiz shu odam. Nima xohlaysizmi yo'qmi imomimiz shu odam, namozimiz shu odam o'qib beradi. Bizni janozamiz shu o'qiyapti. Diniy masalalarda shunga murojaat qilyapmiz. Xatosi bo'ladimi? Bo'ladi xatosi. Xatosiga nasihat qilinadi agar o'ziga qabul qilsa uga kelib. Sizning gapingizni qabul qilmaydigan darajada bo'lsa fitna qilinmaydi. Ha bo'pti deydi, men o'zimda qoldi deyiladi. Mana shunda yechim bo'ladi. Qur'oni Karim imomatligini, imomatligini Allohning oyatlaridan degan. Allohning oyatlari, oyatni bilamiz, ramz belgilaridan, dinni belgilaridan degan. O'sha munofiq Abdulloh ibn Ubay ibn Salul sahobalardan qori, imom, ahli ilmlarni ko'rganda masxara qiladi. Ha, bular deydi, qo'rqoq odamlar deydi. Qornining kattaligini qara deydi. Urushdan qochadigan odam bo'ladi deydi. Deganda Alloh taolo Tavba surasida oyat nozil qildi. Abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un. Allohni masxara qilasanlarmi? Allohning oyatlarini, o'sha oyatdan murod imomlar, peshvolar, ahli ilmlar, ularni masxara qilasanlarmi? Va rasulihi, rasul keyin kelyapti. Allohning rasulini masxara qilasanlarmi? La ta'tadiru, uzr aytmalaring. Qad kafartum ba'de imanikum degan. İmondan keyin kofir bo'ldilaring degan.
Mana shu sababdan imomni juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Endi yana qiziqligi savolga alohida tashakkur sizga domla. Buni sizdan ko'ra, mendan ko'ra islom dushmanlari yaxshi biladi. İslomdan qanaqa qilib cho'ktirsak bo'ladi desa, birinchi plan imomlarni obro'sizlantirish kerak deydi. Bizi ichimizda kimda kim imomlarni obro'sizlantirishlikka faoliyat olib borayotgan bo'lsa, islom dushmanlarini ichimizdagi eshagi vazifasini o'tayotgan bo'ladi. Biroz qo'porroq u, haqiqat bu. Siyonist donishmandlarining protokollari bor. Siyonizm degan tashkilot bor, radikal tashkilot. Radikal tashkilot. Yer yuzida 1 milliard odam qolishi kerak, qolgan hammasini qirishimiz kerak degan tashkilot. Bu tashkilot bugungi kundagi yer yuzidagi barcha urushlarning finansiyorlari, barcha ixtiloflarni orqasida turgan jamoa, barcha ahli bid'atlarni qo'llab-quvvatlab turgan jamoa. Ana shu tashkilotni yo 17 yo 18-chi bandida protokol bandida aytadiki, islom ulamolarini obro'sizlantirish bilan vazifalaninglar deydi. Islom obro'sizlari haqida İslam ulamaları, imamları, peşvaları hakkında isbat talep kılınmaydigan, yani isbat soralışı şartmaz deydi. Neme bulsayam yomon gapni gapira uğringlar deydi. Nimaga? Dinni çöktürüşlikini en asasi unsuru imamlarını obro'sizlantirish. İmamla obro'sizlansa, halk imamga kulak saptırıdı, endi halkın imamı yok. Nima qiladi bu halk? Endi sizlarga ergashadi deydi. Siyonizmni protokoli bu. Endi ba'zi odamlar bor, ularni tarafini oladigan. Bu protokollar ishonchsiz, undoq bundoq. Hayotda ko'rib turibmiz-ku, xo'p, u matn ishonchsizdir. Lekin hayotda ko'rib turibmiz-u, asosan din dushmanlari imomlarga sakrayapti. Proyekt bu. Siyosiy proyekt bu. Ulamolar aytadi, Abu Hanifani haqorat qilishlikda eng ko'p jonbozlik ko'rsatgan din dushmanlari bo'lgan. Dinni bilgan odamlar keyinchalik tushunib yetgandan keyin bo'ldi, ha, to'g'ri ekan degan. Abu Hanifadan, ya'ni rahimahullohdan maqsadlarga erishib olishsa, ikkinchi etap sahobalar turadi. Keyin payg'ambar alayhissalom turadi. Keyin Qur'onga hujum qiladi. Hozir sizga ateist kelib, dahriy kelib, to'g'ridan to'g'ri, xudo yo'q deya olmaydi. Sizni bu iymoningizni, e'tiqodingizni yani voz kechtira olmaydi. Ular biladi bizdan ko'ra yaxshi o'qigan institutlar ishlayapti. Ular birinchi o'rinda shubha uyg'otadi. Aytadiki, qara imomining ahvolini deydi. Unga labbay desangiz, ana shu imom o'qiyotgan hadislarning ahvolini qara deydi. Keyin unga labbay desangiz, shu hadislarni senga rivoyat qilgan sahobalarning ahvolini qara deydi. Uni olib borgandan keyin ana Qur'onning ahvolini qara deydi. Xizr deydi, yosh bolani o'ldirgan ekan-ku Qur'onda deydi. Shubhalar shunaqa qilib boradi. Oxiri keyin o'zi aytmaydi, voz kechib ketaveradi. Ketadiganlar. Shuning uchun bu bizni himoya qilishimiz kerak bo'lgan qo'rg'on. Xatolarini o'ziga qo'yamiz. Tavba qilsa alhamdulillah. Tavba qilmasa namozimizni o'qib bersa iqtido qilaveramiz. 300 ta sahobani o'ldirgan Hajjoj. 300 dan oshiq sahobani o'ldirgan sahobani Abdullah ibn Zubayr shuni qatl qilgan. Abdullah ibn Zubayrni bilasizmi? Madinada birinchi bo'lib dunyoga kelgan bola. Birinchi bo'lib. Hijrat qilib kelishganda Asmo homilador bo'lgan, payg'ambarimiz juda ham e'tibor qilganlar. Chunki yahudiylar gap tarqatgan. Musulmonlar Madinaga keldi, ularni xudosi bunga g'azab qildi, bular ko'paymas ekan. Tug'ilmay qo'yganda, odam tug'ilmay qo'ygan, ko'chib kelishganda. Bular endi bo'ldi, qirilib ketadi deb gap tarqatishgan. Munofiqlar rosa buni ya'ni hayajonlantirishgan gapni. Shunda payg'ambarimiz Asmoga e'tibor qilganlar. Homilador bo'lgani uchun yaxshilab qaranglar, bolaga e'tibor beringlar. Tug'ilgan zoti payg'ambarimizni oldiga olib kelishgan. Butun Madinada takbir aytishgan. Mana bizni kelajak avlod tug'ildi deb. Shu odamni o'ldirgan Hajjoj. Shuni orqasida imom bo'lib iqtido qilishlikka sahobalar buyurgan. Iqtido qilasan bo'ldi degan. Uni o'zini zolimligi, zulmi o'ziga, lekin namoz o'qib beryapmi, iqtido qilasan degan.
Xo'p, iqtido masalasi, salla masalasi, soqol masalasi. Soqol endi o'zimizga biz adolatda turishimiz kerak, imomlarimizga hech kim hech narsa demaydi. Soqol qo'yish kerak. Sunnat bo'ladi. Rahmat qara aka. Boshqa savol yo'q? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'g'lingiz o'sha internetda gaplashib jihod qilaman. Ha, sizmi? Ha, o'g'illari. Ha, jihodni da'vat qilgan. Suriya haqida internet orqali gaplashib Abu Salohni eshitganmi deysiz? Ya, o'tiraveringmi? O'zim men suhbatlarimni eshitib tursangiz kerak. Ya, o'tiraveringmi? O'tiraveringmi? O'sha O'rta Sharqda bo'layotgan jihod nomi bilan siz bilan bizga jihod deb talqin qilinayotgan hodisa voqealar siyosiy o'yinlar ular. Siyosiy o'yinlarni davom ettirish uchun nomini jihod deb nomlab qo'yishgan xolos. Biz hech qachon islom ta'limotida jihod yo'q demaymiz. Jihod Qur'onda sobit. Farz qilgan Alloh taolo jihodni. Lekin jihod degan nom faqat Suriyaga tegishli deyish noto'g'ri. Jihoddan qanaqa foydalanishdi? Jihod o'zi nima? Hozir agar ilmiy asosga qarasangiz, jihodni 30 ga yaqin sharti bor. Eng birinchi uni kim fatvo beradi? Jihod deb fatvo berishlik uchun kim haqli? Buni hal qilish kerak. Bugungi kunda muftiy fatvo beradi. Nimaga? Masalan, Ramazon ro'zasini tutishlikni kim fatvo beryapti? Muftiyatmi? Ha, biz ergashyapmizmi? Hayitni kim fatvo beryapti? Muftiyatmi? Ulamolar kengashini to'playdi, ular fatvoni dalilga suyantirishadi, muftiy e'lon qiladi, keyin biz unga ergashamiz. To'g'rimi? Zakotni miqdorini bu yil qancha summa muftiy e'lon qiladi, fatvo qiladi. Shu masalalarga muftiyga quloq solinyaptimi? Ha, jihodda ham unga quloq solinadi. Uni yoqtirasiz, yoqtirmaysiz, u sizga qiziq emas. Odamlarni yoqishiga qarab emas din. Muftiymi muftiy? Butun ummat unga ergashyaptimi? Ergashyapti. Bo'ldi, ergashamiz. Bu bir. Undan tashqari jihodni turlari bor. Masalan, talab jihodi bor, mudofaa jihodi bor. Mudofaa jihodi qiyomatgacha to'xtamaydi. Talab jihodida ulamolar bugungi kunda butun dunyo musulmon ulamolari kengashi talab jihodi to'xtagan deydi. Talab jihodi nima desa, bir mamlakatga din da'vati yetib bormagan ulamolar o'sha musulmon da'vatchilarni unga yuboradi. Yuboradi, ularga islomni da'vat qiladi, qabul qilsa alhamdulillah, qabul qilmasa atrofdan o'tib ketaveradi, dinni yetkazdik deb. Talab jihodi. Hozir buni qurol bilan borib, chegaralarni buzib kirishga ehtiyoj yo'q. Butun dunyoga internet orqali, kitob orqali, ilmiy konferensiya orqali yetkazish mumkin. Shuning uchun talab jihodi hozir yo'q deydi. Lekin mudofaa jihodi qiyomatgacha davom etadi. Mudofaa nima? Har bitta shaxsga o'zi vojib u. Uyingizni mudofaa qilasiz. Ayolingizni mudofaa qilasiz. Otangizni mudofaa qilasiz. O'g'lingizni mudofaa qilasiz tashqi dushmandan. Chegaralar mudofaa qilinadi. Shuning uchun men aytganman oldin ham. Ba'zilar bu gapni o'zicha suiiste'mol qildi, lekin bu inkor qilinmaydigan haqiqat. Bir kishi o'zini niyatini xolis qilsa. Men musulmonman. Niyatim xolis, mana shu millatni himoya qilaman desa, chegaralarda turgan har bitta askar mujohid hisoblanadi. Rabotda turgan hisoblanadi. Nimaga musulmon xalqni himoya qilyapti u? Shu musulmon xalqqa keladigan dushmanga qarshi turibdi. O'q birinchi ularga tegadi. Jonini fido qilayotgan odamni niyati xolis bo'lsa, mujohid bo'ladi. Bu masalani, ya'ni demoqchi bo'lganim, hech kim suiiste'mol qilishga haqqi yo'q. Bu bor masala. Lekin O'rta Sharqda bugun bizdan chaqirayotgan odamlar dindan xuddi Hizb ut-Tahrir o'zini fikrlarini oldin qo'yib olib, keyin oyatlardan bahona qidirganga o'xshagan,
ular qo'liga qurol ko'tarib olib, endi oyatlardan jihod faqat bizga tegishli deyapti bir xil. Arab bahori degan kitoblarni o'qing, albatta. Tarixni o'rganing. Arab bahori degan proyekt sionizmning proyekti, hali aytganim. U proyektga pul tikkan 18 milliard dollar puli kuydi bir tashkilotni. Ular e'lon qildi. Men dedi Arab bahoriga pul tikkan edim, 18 milliard pulga uxladim dedi. Milliarder odam aytibdi. Bu siyosatning orqasida pul tikilgan, shundan pul olaman degan. O'xshamay qoldi. Nimaga? O'sha ahli ilmlar bu proyektni ochib berdi basharasini. Ochib berdi. Masalan, hozir meni yomon ko'radi. Kim yomon ko'radi? Ularga sizga o'xshagan bolalarni borishini noto'g'riligini aytganim uchun meni yomon ko'radi. Siz borsangiz sizga 1000 dollar pul oladi o'ta chaqirayotgan odam. Jihod Alloh yo'lida seni hurlar kutib turibdi. Hamma hadis oyatlardagi asl ma'noni aytadi. Faoliyat jinoyat. Faoliyat islomiy emas. Faoliyat siyosiy. Lekin siz ustingizdan pul ishlaydi. O'sha pul to'xtab qoldi hozir. Meni yomon ko'rayotgan, haqorat qilayotganlarning 90% o'sha pul kelmay qolganligi uchun. Menga qarshi faoliyat qilayotganlar ularning biznesini beliga tepib qo'yganimiz uchun. Alhamdulillah sizni yaxshi ham oldinroq fosh qilishibdi. Dadangiz oldida, oilangizda siz. Yana sizga yaxshi munosabat qilishibdi. Ilgariroq bo'lganda edi zulm qovarishardi. Lekin hozir sizni to'xtatib qolishlari ancha katta foyda. O'sha joyda birinchi Suriyada demokratik urinish boshlangan. Demokratiyani hizbiylar kufr deydi. Salafiylar ham aytadiki, demokratiya kufr deydi. Din deb olganda ular demokratiyani. Demokratik qarashlar din, uni qabul qilsa kofir bo'ladi deydi. Biz aytamizki, yo, demokratiya boshqaruv bu. U boshqaruvni ichida islomga zid bo'lmagan qonunlar bo'lsa foydalanaveramiz. Musulmon odam kengbag'ir bo'ladi. Qanday jamiyatda o'zining e'tiqodi bilan iqtidori bor jamiyat bu islom ummati. Ular kufr deydi, lekin Suriyada boshlangan ish demokratik harakat edi. Ozodlik harakati edi. Jabhatun Nusra, Jabhatun Nusra demokratik partiya u. A'zolar edi bular. Bular mavjud hukumatni ag'darish uchun tashqaridagi dastak bilan, pul, mol, harakat bilan mitinglarga chiqishdi. Ozodlik harakati. So'z erkinligi, demokratiya, inson huquqlari deb chiqishdi. Keyin o'sha chiqqan odamlarga Angliya qurol berdi. Orqanglarda turamiz, gazni bosinglar dedi. Ular qurolni ko'targanda Suriya hukumatı qurol ko'targanlarga qarshi o'zini huquqi sifatida ularni urdi. Men uni urganligini oqlamayman, lekin u zolim qachon o'zini zulmini oqlab oladi, bilasizmi? Muxolif qurol ko'targanda oqlab oladi. O'shaning uchun muxolif qurol ko'tarmasligi kerak deydi ulamolar. Qurol ko'tarmasin. Ramazon bo'yti chiqib gapirdi, "Voy, ko'tarmalaring qurol. Bu sallar bilan Suriya hukumatı ishi emas. Bu Rossiyani, Amerikani, Xitoyni, Eronni ishi bu. O'ynamalaring" dedi, tushuntirdi, "ya, sen ham kofirsan" deb u kishini ham portlatib olishdi. Nima bo'ldi natija? Orqaga qaytib bo'lmaydigan chuqurga kirildi. Hozir qayta olmayapti. Suriyaning aholisini bilasizmi nima ahvolga keldi? Millionlagan odam bo'ldi, millionlagan 6 million yetim bor. Yetim, ota-onasi yo'q, o'lib ketgan. UNESCO baqiryapti hamma yoqqa. Bu yetimlarni nima qilamiz deyapti. Ha, shuni kim qildi? Ana shu o'zining fikriga qurol ko'tarib olib, jihod biz qilyapmiz deganlar qildi axir. O'shanga tortyapti sizni. Shunaqangi jinoyatga sizni sherik qilmoqchi. Endi qarang, demokratik urushga orqasidan qurol berishdi. Endi qurolli harakat demokratik da'vo bilan davom etmaydi. Chunki demokratiya qurolli harakatni yoqlamaydi. Endi buni davom ettirishlik uchun yangi da'voni kiritish kerak. U da'vo nima edi? Jihod da'vosi. Jihod da'vosiga aylantirilsa masalani to'xtamaydi endi. Hozir shuning uchun ikki gapi birida jihod mujohidlarimiz, jihod mujohidlarimiz. Meni suhbatlarimni eshitgan bo'lsangiz, uni ichkarida yurgan odamlarni jihod da'vosi bilan tinch aholini pulini o'zlashtirganligini ko'rsatib berdim dalillari bilan.
Abu Salohlarni o'zaro bir-bir bilan gaplashib, Abu Saloh boshini ushlab changallab, nima qilyapsizlar? Oy! Sallarga o'xshagan jinoyatchi qaroqchilarga amir bo'lishdan men bariman deganlarni qo'yib berdim eshitgan bo'lsangiz. Hozir sizga ekran yuzida chiroyli ko'rinaveradi, borsangiz muammo, sizni tanishingiz yo'q, pulingiz yo'q, siz toza o'tda jinoyatchi odam o'ldiradigan odamga aylanasiz, askarga aylanasiz. Ular chiroyli uniformani kiyib oladi, avtomatni ushlab oladi, internetda chiqib gapirib o'tiradi. O'lsa siz o'lib ketasiz, yig'lasa dadangiz yig'laydi. Holingizdan onangiz tashvishda. Ularga farqi yo'q. Sizni pulingizni olgan, urushsang pul olasan, urushmasang o'lib ketasan. Shu vaziyat. Hozir juda og'ir. Hozir danda moment og'ir, juda ham og'ir vaziyat. Hozir Rossiya bilan Turkiya kelishganida M4 trassasi bo'yicha hozir bu kelishuvga putur yetdi. Idlibdagi qurolni topshirasan deyapti, bu topshirmayman deyapti. Urush ehtimoli bor. Hatto o'zlari mujohidmiz deganlar chiqib qayoqqa qochishi bilmayapmiz deyapti. Afg'onga borsa joy yo'q. Turkiya hukumatı Liviyaga borasan deyapti. Bo'lmasa o'zingni mamlakatingga topshirib olaman deyapti. Bo'lmasa urushasan deyapti. Yo'l yo'q, tupik u yo'q. Tupik. Siz alhamdulillah deng, shukr sazdasi qiling. Siz shu joyi o'zida bizga keraksiz. Bu millatga keraksiz. Otangizga keraksiz, onangizga keraksiz. Aka ukangizga bizga keraksiz. Sizga o'xshagan odamlar bu millatni kelajagini quradi. O'sha haligi tashkilot, men aytganim, din dushmanlari. Sizga o'xshagan bolalarni o'zi qarmoqqa mo'ljal olgan. Bundan 20 yil oldin, 20 yil oldin qamalib ketganlar 20 yil ummatdan uzilib qoldi. Sariq chaqaliq foyda bera olmaydigan bo'lib qoldi. Ya'ni plan ishladi. Hozir 20 yildan keyin bechora bemor hayotga aralasha olmay qolgan, bir ish qilaman desa hayotdan orqada qolib ketib qolgan, maqsad shu edi. Siz ham o'sha maqsadga hadafsiz. Siz alhamdulillah deng. Hozir siz nima kasb qilyapsiz hozir? Gulchilik. O'zingizni hunaringizni yaxshi o'rganing. Mana shu millat uchun nima foydali bo'lsa, shunga harakatini qiling. O'qing, o'rganing, otangizga, dadangizga yordam bering. Siz o'zingizni, atrofingizni behojat qiling, butun ummat behojat bo'ladi. Siz o'zingizni birovga muhtoj vaziyatdan qutqaring, butun ummat boy bo'ladi. Vazifa shu, u o'yinlarga aldanib qolmaslik kerak. Yana bir savol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Salomat musulmonlar yashayotgan jamiyatda fatvo bilan taqvoni farqi bor.
ya'ni kategoriyasi bor o'ziga yarasha. Fatvoga omma amal qiladi. Va ahli ilmlar, qozilar, muftiylar fatvo beradi. Taqvo shaxsiy ish hisoblanadi. Bir inson fatvoga amal qilmayman desa, uni o'zi taqvosi o'ziga tegishli. Lekin inson taqvosini boshqalarga aytishi, mana shunaqa qilish kerak deb boshqalardan talab qilishligi joiz emas. Chunki taqvoni Alloh taolo har bir odamni o'zidan so'raydi. Fatvo amal qiladigan narsa. O'shaning uchun xalqning ichida eng ojiz bir musulmon amal qila olishi mumkin bo'lgan narsani muftiylar fatvo beradi, ulamolar fatvo beradi. Umumiy jamiyatda shu, lekin haromligi aniq bo'lib turgan narsani yemayman desa, u fatvo ham taqvo ham bu. Lekin shubhali narsa bo'lsa, da'va ma kadar, shubhali narsani tark qil, o'zingga tegishli xuz masafa pokiza narsani ol deyiladi. Lekin bu o'rinda siz urg'u berayotgan narsa o'zi shubhalanib boshqa odamlarga ham shubha tarqatish. Buni orqasida fitna paydo bo'ladi, savol paydo bo'ladi. Bu shubha ekan. Shubha nima degani o'zi? Halol ehtimoli ham bor degani. Halol ehtimolini bir kishi aitsa, bir kishi shundan savdo qilayotgan bo'lsa, halol ehtimoliga suyangan bo'lsa, uni savdosiga ta'sir qiladi. Undan keyin savol chiqadi. Bu aytgan odam o'zinikini ma'qullaydi, o'rtada janjal bo'ladi. Mana shu yomon. Fitna holati yomon. Hazrat Umar radhiyallohu anhu cho'lda ko'p sahobalar bilan ketayotganlarida bir quduq topildi. Boshqa suv yo'q. Bitta quduq turibdi. Suv yo'q boshqa. Shunda bir kishi aytdiki, shu atrofda bir cho'pon bor. So'raylikmikin, suvdan ichsa bo'larmikin, yo'qmikin, tahorat qilsa bo'larmikin, yo'qmikin deganda Hazrat Umar so'rama deganlar. So'rama, hamma tahorat qilsin deganlar. Tahorat qilishgan, suvni ichishgan, bo'ldi ketishgan. Nimaga? So'rasa shubha paydo bo'ladi. Shubha paydo bo'lsa boshqa suv yo'q o'zi. Birinchi etap, birinchi vazifa nima? Islom ummatini qalbidagi ixtilofni yo'qotish, shubhani yo'qotish. Bo'ldi, toza-ku suv ichaver deganlar. Lekin aniq najosati ko'rinib tursa bu gap yo'q. Ko'rinmayapti, shubha bo'lib turibdi. So'rasa shubha oshib ketishi mumkin. O'shaning uchun so'rama deganlar. Foydalanaverganlar. Bunga ya'ni ehtiyot bo'lishimiz kerak, birlikka, birdamlikka harakat qilishimiz kerak. Endi buni ta'minlovchi narsa jamoat. Ya'ni bu mavzu bir-biriga aloqador. Jamoatga doim aralashib turish kerak. Jamoatdagi gapni eshitib turamiz-da, bilib turamiz. Nima muammo bo'lyapti, nima gap? Bu gap ko'pchilik ichida yechiladi. Imom domlaga murojaat qilinsa, imom domla ahli ilm yechib beradi. Tushunmasa, ya'ni bilmasa, hozir fatvo bo'limlari ishlayapti. Telefon qiladi, hol oson. Narsani yechadi, holat bo'ladi. Endi jamoatga chiqishga imkoni bo'lib turib chiqmasa, namozni namoz emas degan hadis bor. La salata li jaril masjid illa fil masjid degan hadis bor. Masjidning qo'shnisining namozi namoz bo'lmaydi. Illa masjidda namoz bo'ladi. Lekin bu hadisga ko'ra uni namozi namoz emas deyilmaydi, komil namoz bo'lmaydi. Mukammal namoz bo'lmaydi. Bir kishi o'qigan namozni qabul bo'lish ehtimoli %99 deydi ulamolar. Yakka o'qigan odamni. Jamoat bilan o'qigan namozni qabul bo'lmaslik ehtimoli %99. Ya'ni qabul bo'ladi. Nimaga? Hadis sharif bor. Payg'ambar alayhi salom aytadilarki, jamoat namozida Alloh taolo imomning qalbiga qaraydi. Agar imomning qalbi sog'lom bo'lsa, xolis bo'lsa, shu imomning hurmatidan hammani namozini qabul qiladi. Orqada kim nima bo'lishidan qat'iy nazar. Imomning hurmatidan qabul bo'ladi. Endi imomning qalbida biroz tijorat, ziroat, boshqa narsalar turibdi deylik, misol uchun inson uyam. Desa Alloh taolo birinchi safga qaraydi. Birinchi safda kimning qalbi Allohga bog'langan bo'lsa, o'shani hurmatdan hammani namozi qabul. Endi birinchi safda ham bo'lmadi. Nima bo'ladi desa, butun jamoatga qaraydi. Bir dona odam qalbi Allohga bog'lagan bo'lsa, o'shani hurmatidan hammani namozi qabul. Namozi qabul hammani. Jamoatga chiqsa shunaqa yutug'i bor. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Yakka o'qigan namozdan jamoat bilan o'qigan namozning darajasi 25 barobar. Boshqa rivoyatda 27 barobar deganlar. Tijorat qilsangiz,
Bir joyda savdo qilyapsiz, 10 so'm foyda ko'rasiz. Boshqa joyda shu narsani boshqa joydan olib kelsangiz, million so'm foyda qilyapsiz. 27 darajani bilasizmi nima degani? Kim matematikani yaxshi biladi? Daraja oddiy narsa emas. Daraja degani 1 2 29 baravar degani emas. Darajani bilasizmi? Hozir agar 29 ni darajasini hozir hisoblasak, yer yuziga 1 metr qalinlikda bug'doyni qoplasak bo'ladi shu songa. Shaxmat donasi haqida eshitganmisizlar matematik hisobni? Bir kishi shaxmatga ish qilib o'zakan, o'sha zamonda podshohga aytgan ekan. Shaxmatni ish qilib olgan odamga so'ra tila-tilagingni deganda, shaxmat doskasidagi katak bor, har bitta katakka bittadan bug'doy ber degan ekan. Bir donadan bug'doy. Faqat ikkinchisiga o'sha bir darajasini berasan degan. 1 ga 1, 2 ga 2, 3 ga 3, mana shunaqa qilib daraja bilan. 64 katakka bo'lganda bor berib desa, u berib bo'lmaydi. Xazina ish tugab, yer yuzini 1 metr bug'doy bilan qoplash kerak. 27 daraja deyapti hadisda. Buni sanog'i yo'q. Sanog'i yo'q. 27 marta o'qigan bir sahoba. Sahobamidi? Yeta olmay qolgan jamoaga, xufton namoziga 27 marta o'qigan. O'sha darajaga yetay deb o'zi yakka o'qigan lekin. Keyin uxlab tush ko'rib qolgan. Tush ko'rsa bir jamoat otda ketyapti. Orqasidan yeta olmayapti bu. Jamoat aytganki, bizga yeta olmaysan agar 1000 marta o'zing o'qisang. Bu jamoat ketdi bu. O jamoat g'animat. O'shaning uchun jamoatga harakat qilish kerak. Va bunda yana fitna ehtimoli bor-da. Alohida qolgan odam yakkalanib qoladi. Fikrlari, dunyo qarashlari yana qotishni boshlaydi va oqibatda fitnaga, ixtilofga sabab bo'ladi. Uni oldini olish kerak. Hali bir narsa do'stim ham aytdi, biz vodiylarga ham yurdikda ko'p joylarga. Suriya masalasida. Uni aytib ketishim kerak edi. Odamlar o'tiribdi-da, bir 14 ta oila. 14 ta mi shunaqa? Oila aytibdi 95-yil bolalar, o'g'illar, farzandlarida 2014 da Rossiyada yo'qolib qolishgan. Yo'qolgan. Qidiruvda topolmaymiz, mana qidiryapmiz, boshqa narsa deyapti. Bechora ona yig'laydi. Singlisi o'tiribdi, ayoli o'tiribdi, kichkina ahvol og'ir. Yo'q, farzand yo'q. 14 tacha yaqin shuna odam. Ularga endi bo'pti, endi qidiramiz. Rossiyaga qidiruv berganmizlar-da, qidiruv berganmiz. O'zbekiston ham qidiruv bergan, topolmayapmiz. Keyin ba'zi mutasaddilar bizga alohida aytishdiki, rasmlarni ko'rsatishdi. Bular hammasi o'lib ketgan dedi. Bular dedi, bitta qilib yig'ilib borgan, bomba tushgan hammasiga chochilib yotibdi hammasi. Ular o'lib ketgan, bularga ayta olmaymiz deyapti. O'yinning oqibati demoqchiman. Bu Allohga shukr qiling, siz qolib ketganingizga-da, atrofingizdagi do'stlaringiz, yoridos, birodarlaringizga hammasiga yetkazing. Bular yomon o'yinni ichida. Odam ular uchun oddiy pashadan arzon. Pashani o'ldirishga odam chivinni chumolini o'ldirishlikka biroz tortinadi. Ularda odam o'ldirishlik unaqa emas. Qo'li qonga botgan, ular yana faxrlanib qo'yadi. Mening qo'limda 2 ta makruha bor, 3 ta makruha bor deb ularning ichida. Hozir bor shunaqalar. Makruha degani odam o'ldirganman, anaqam bor. Ya'ni staj ekan ularda. Bitta odamni o'ldirsa mu'minni abadiy jahannamga ketadi. Abadiy Qur'onning oyati turibdi. O'shaning uchun ehtiyot bo'ling. Uchinchi savol nima edi? Ha, Qizibdan qaytish, hali boshida aytganimdek, dindan qaytish emas u. Chunki Qizib din emas-da, fikr u. Fikr din bilan quvvatlana olmay kelyotgan fikr. Agar quvvatlanganda edi, birorta ahli ilm o'tirmasdi hozir. Birorta ahli ilm Qizibga qo'shilmasdan o'tirmasdi, din bilan quvvatlana olganda. Din bilan quvvatlana olmagan fikr. Dastlab boshlang'ichida o'zi Hizb-i Tahrir degani Hizb bu partiya degani. Ozodlik partiyasi. Siyosiy bu. O'zini siyosiy maqsadlari yo'lida dinni o'zlariga foydalantirmoqchi bo'lgan jamoat.
Maksatları halifanı ornatamız oddiymez o. O'zbekistonga ornatmaydi ular. Maqsad nima? O'zbekiston emas, butun dunyoga o'rnatadi. Maqsadni qarang. Hozir ikkita arab mamlakati bir-biridan kelishmay turibdi. Siyosiy masalada, iqtisodiy masalada, ijtimoiy masalada, ta'lim masalasida bir-biri bilan jiqqamush. Bular butun dunyoga xalifa o'rnatar ekan. Xalifa kelishligi haqida inkor gap yo'q. Bor, xalifa keladi. Thumma takunu al-khilafatu. O Mahmud bilan bo'lgan bahsda ham aytdim shuni. So'ngra xilofat bo'ladi. Hadisni aytayapman matnini. Men aytayapman Mahmudga o'sha Ukrainada xiyonat bilan o'tirgan bolaga. Xo'p, xalifa so'ngra o'rnatasizlarmi? Takunu nima degani? Arab tilida takunu nima? Bo'ladi degani. Ya'ni u bo'ladi. Alloh taolo Imom Mahdiyni keltiradi, xilofat keladi u. Imom Mahdiy keladi, Ya'juj Ma'juj chiqadi, Dajjal chiqadi, ular halokatga uchraydi. So'ngra ala minhajin nubuwa, payg'ambar nubuwati asosida minhoj xilofati bo'ladi. Bo'ladi u. Uni bo'lishligi bashorat bu. O'rnatinglar emas. O'rnatinglar bo'lganda hadisda kelardi. Jamoat tuzinglar, o'rnatinglar deb. Demak, Hizb ut-Tahrir jamoasi islom shiorlaridan butun ummat qabul qilgan xilofat masalasini o'zlariga avtorskiy prava qilib olishgan. Sodda tilda aytganda, bu bizning mavzuimiz deb olishgan. Go'yo boshqa ummat bu mavzuni bilmaydi. Va biz buni ko'tardik deyishgan va mana shu asosda xilofatni o'rnatamiz. Bizga ergashgan din, ergashmagan dindan qaytgan. Kim Hizbga kirsa qasam ichadi. Qasam ichgandan keyin bundan chiqqan odam dindan chiqqandek tasavvur qilishgan. Bunaqa gap yo'q. Noto'g'ri ekanligini bosa-bosa gapiryapmiz. Noto'g'ri Hizb ut-Tahrir manhaji maslagi. Ichida to'g'ri fikrlar, to'g'ri da'volar bor, hech kim inkor qilmaydi. To'g'ri fikrlar, to'g'ri da'volar, shariat bo'yicha yashashimiz kerak, ilohiy kalimatulloh. Bular to'g'ri da'volar, lekin to'g'ri da'vo yuqorida aytganimdek uni noto'g'ri aqidasini isloq qilib qo'ymaydi. Noto'g'ri noto'g'ri. Noto'g'rini hech qachon oddiy bitta gap bilan to'g'rilab ketib bo'lmaydi. Hizb ut-Tahrir 70 yil faoliyati bor. 70 ga yaqin hozir 60 dan o'tdi. Doim qaytarib aytdim, har doim nima berdi ummatga? Musulmon xalqiga nima berdi? O'zi asli bizda qattiq taziqqa uchragunga qadar butun dunyoda Hizb ut-Tahrirni hech kim bir tiyinga olmaydi. Maslagini. Chunki Hizb ut-Tahrirdan ko'ra yorqinroq, Hizb ut-Tahrirdan ko'ra keng fikrliroq, Hizb ut-Tahrirdan ko'ra, ya'ni harakatda faoliyatda bo'lgan yuzlab jamoalar bor. Bizda solishtirish imkoniyati bo'lmay qoldi. Bular yangi mustaqil bo'lganligimiz uchun kirib keldi. Yangi diniy fikr sifatida taqdim qilindi. Yoshlarni boshini aylantirdi, hammasini boshiga musibat kelishiga sabab bo'ldi. Islom ummatiga mutlaqo foydali ish qilgani yo'q. Qayta-qayta aytayapman, biror dona kitob yozgani yo'q bular. Ikkita odamga namozni o'rgatgan fiqhiy ma'lumot bergani yo'q. Birorta masjid qurgani yo'q. Biror musulmonni yo'lini asfalt qilib bergani yo'q. Birorta xonadonga quduq qazib bergani yo'q. Lekin bular kirib borgan har bitta xonadonning boshiga musibat keldi. Yolg'onmi? Rostku bu gap. Insof qilmaysizlarmi? Allohdan qo'rqmaysizlarmi? Ummatni boshiga balo yog'dirish uchun kelganmisizlar? Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan ham ustunmisizlar sizlar? Payg'ambar alayhi salam ummatni boshiga bitta musulmonni boshiga musibat kelsa Alloh taolo istirob qiladi deganlar. Alloh taolo o'zi aytgan. Ya'ni istirob Alloh taologa sifat sifatda berilmaydi. Alloh taolo bandani boshiga musibat kelishligida juda qattiq tashvish qiladi degan ma'noda hadis bor. Jonini olishlikda juda katta o'ylanadi, taraddudlanadi degan ma'noda. Bu biz o'ylayotgan sifat emas, Alloh taolo o'zi hadis qudusi aytgan buni. Bular butun boshli ummatni boshiga balo kelishligidan manfaatdor. Avvalam aytdim men, eng kattalaridan bittasi kelib atchot so'ragan bo'tdi Toshkentda. Atchot nechta odam qamaldi degan.
3000 ta desa alhamdulillahi robbil alamin degan. Ya buni sababi bor, ya'ni odamlarni qamalishligidan xursand emas. U Hizb ut-Tahrir jamoasiga munosabatdan xursand. Ya'ni bizni e'tirof qilishyapti. 3000 ta qamaldimi? Ha. Yana qamalsin degan, 15 mingtaga chiqsin degan, butun dunyo oyoqqa turadi degan. Keyin bizni e'tirof qiladi, keyin xalifani o'rnatamiz degan. Chunki u kungacha e'tirof qilmagan hech kim bo'lardi. 15 ming qamalishligi ularning rejasi bo'lgan. Uni ham oti Mahmud bo'lgan. Gaplashgan odam tirik. Tirik. Oddiy xizblar pastda yurgan. Xizblar bu yerda o'tirganlarning maqomini bilmaymanmi? O'zidan tepadan keyingisini tanimaydi. Bularda Dusiya degan kitobi bor. Hammasi o'qimaydi buni. Hozir oshkora bo'lib ketdi. Xosslari o'qiydi, xosslari. O'qitiladi. Bularning razolati, bularning orqasida o'sha islom dushmanlari turganligi aniq ochiq oydin. Qiziqligi qarangda, demokratiya kufur deb baqiradi bular. Demokratiya kufur deydi. Taqtib demokratik davlat uni qamaydi. Qamasa Angliyada keyin miting boshlanadi. Demokratiya bo'g'ilyapti deb. Qarang ziddiyatdi. Bular demokratiya kufur deb baqiryapti, bularni demokratik davlat qamayapti, Angliyada bularni tarafdorlari ana siyosiy maqsad bilan qamaldi, diniy erkinlik yo'q, demokratiya yo'q davlatda deb qilishadi. Tazot, ziddiyat. O'rtada mana bu bechora akam, ukam, birodarim qurbon. Siyosiy ongim zo'r deydi, siyosatni ham bilmaydi. Diniy saviyamiz eng zo'r da'vodamiz, dinni ham bilmaydi. Xizb shunaqa ahvoldagi qolib ketdi. Xizb Tahrir jamoasi birodarlar dinmas tashkilot. Islom ummatini boshiga, xossatan o'zbeklarning boshiga balo bo'lgan tashkilot. Hech bitta foyda bergani yo'q. Meni gapim noto'g'ri bo'lsa to'xtating meni. Yo'q, biz ummatga rahmat sifatida keldik. Yo'q, biz ummatga shuncha yordam berdik. Deng, men ko'rmay qolgan joy bo'lsa men e'tirof qilay. Men unaqa nomard, pastkash odam emasman. Qur'on bizga aytadi: "La yajrimannakum shana'anu qawmin ala an ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa." deydi. Dushman bo'lsa ham, yomon ko'rsa ham, ham adolatda turishim kerak. Ayting adolatni gapiring. Siz otingiz nima edi? Ha. Ulug'bek aka. Gapiring, nima xizmat qildi Hizb ut-Tahrir? Bitta da'vosi bor. Biz deydi, islom ummatiga xilofat mavzusini berdik. Ha, bu mavzuni hamma yaxshi biladi. Noto'g'ri berdi Hizb. Noto'g'ri berdi. O'sha noto'g'ri berganligi uchun ummat zarar ko'rdi. Bir kunda, bir oyda 3000 ta musulmonni faoliyatdan to'xtatib, hatto namozini ham o'qimaydigan qilib qo'yishdi. Men ularga qarshiman, namozini o'qimaydigan qilib qamab, bunaqa qilishligi to'g'ri emas edi. Ularni fikriy ulamolariga shunday qo'yib bersaydi, o'sha paytlarda aytgan ustozimiz ham aytardi. O'sha payt. Bir yaqin o'rtog'imiz bor. 47-chi zonada o'tirgan. Siz qaysi zonada bo'ldingiz? Buxoroda. U Navoiyda bo'ldi. 47-chi zona. Siz ham Navoiyda bo'lganmisiz? 27-da 29-da ishlab bo'ldim. Azamxon domlan tanishsiz? O'sha kishi tirik guvoh ekan. Kutubxonada dars bergan, to'g'rimi? 200 dan oshiq xizbiylarni fikrini noto'g'riligini isbotlab bergan, keyin ularning ichida katta-kattalari bor. Qo'lida 2000, 3000 lab bo'ysuna deganlari. Tavba qildi. Hozir biz bilan yonma-yon o'tirib xizbga qarshi nechta odamni xizb qilgan bo'lsam, shuncha odamni qaytarishim kerak, qiyomatda qanday javob beraman deb yuribdi. Tirik odamlar qoldi. Xohlasangiz telefon qilaman hozir. Domla, bu 70 yil oldin va 70 yil oldin o'sha Darvoni yo'lda yurib, yo'lda yurib Dinge özgürtülüş, kilitleyiş, başkasındır. Bu
bilər adamım. Mən həm də bu qanat qurmayın bu 70 il oldu çıxdı. Nə məsələn yəni bu məsələlərini o şəhərlərin qarşısında olmasın. Yəni şu mənada belə bir yaşıyor. O, onun siyasi manada, fikri manada ko'p ochib tashaganmiz. Men bemalol qo'rqmasdan maydonda turib, kim bor, kel gaplashamiz deyishim bejiz emas. Men dovdirab qolmayman, ya'ni bilaman buni eng tak tugugacha. Xohlasa siyosiy maqsadda. Masalan, oyat hadis gaplashmaymiz. Keling faqat siyosatni gaplashamiz desa, siyosat bilan ham gaplasha olaman bular bilan. Siyosat bilan bularning ongi pastligini isbotlab bera olaman. Siyosiy ma'noda ham ongi pastligini. 1933-yilda Germaniyada tuzilgan asli buni tagi. Germaniyada butun musulmon xalqini yig'ib 1924-da xilofat ag'darilgan. Uni dushman ag'dargan buni. O'sha dushman buni ag'dararkan, endi xilofat da'vosida kimdir chiqadi baribir. O'sha da'voni biz nazorat qilaylik deb ular Germaniyada tashkil qilgan birinchi. Qani kim chiqarkin deb. Turkiya bormagan bu tashkilotga. Misrdan borishgan, boshqa joydan borishgan, Hasan al-Bannolarning gapi bor buni tagida. Ikhvonul Musliminning ishlari bor buni orqasida. Men ilmiy asosini aytayapman, tarixiy faktlarni aytayapman. Buni birortasi bilmaydi. Aksariyati bilmaydi buni. Keyin 1953-yilda dastlab bu Said Qutb bilan rosa jang qilgan. Said Qutb bir qancha marta aytgan Nabahoniyga. Ey, sen boshlayotgan yo'l 100 yil harakat qilsang, biz boshlagan yo'lni boshidan chiqasan degan. Ya'ni ixvonni bir bo'lagi bu. Said Qutb bilan kelishmagan, oxiri ajrab dastak bilan 1954'da e'lon qildi. Va bugungacha ularni da'volari fiqhi aqida masalalarida xalqqa yolg'on gapirishadi. Yolg'ondan qo'rqishmaydi. Yolg'on gapirishadi. O'sha eng kattalaridan bittasi aytibdi, yolg'on gapirardik deyapti. Chunki bolalar ezilib ketdi, ularga ana keldi Nusrat. Mana keldi Nusrat deb motivatsiya berib turishimiz kerak. Boshqa yo'l yo'q deyishardi. Boshqa yo'l yo'q, yolg'on. Yolg'on ustiga qurilgan. O'lib ketsa shahid bo'lding deyishadi. Kaltak yesa ajr olyapsan deyishadi. Namozga ruxsat bersa o'qimaydi. Ruxsat bermasa ummatdan odamlarni ya'ni janjalga tortish uchun o'qiydi. Nimaga? Tashqarida aytyapman-ku, 3000 ta odam qamaldi desa, alhamdulillah deyapti. Chunki reaksiyaga, ya'ni qarshi reaksiya uchun tashkil qilingan jamiyat. Bunga ilingan odam faoliyatsiz bo'lib qoladi. Faoliyatsiz. Ilmiy asoslari mana Hizb bilan, Hizbni deymasligini aytyapman-da. Hizb tahrir jamoasi bilan gaplashsangiz, masalan, biz bilan gaplashmayapti, bilmayman nimaga. İki mətlə gəpləşib, Şəymon qıldan o Mahmud. Başqaları gəpləşməyibdi. Ləkin addi adam maldıqa barsa, birinci, uzudan uzu aytadı. Qabırda azab yox deyidi. Nəməgə? Nəməgə qabırdagi azab haqqıda birdən mavzu qotaradı? Nəməgə? Hamməsi həm aytməz, ləkin şüngü urgu birilə uğradı. Ha, xob, ilmi tərəfə kirsəyiz, xob, ahad hadislər yaqınını ifadə qəməydi. Ha, bobdi. Ləkin qabır azabı haqqıdagi dalillar mutawatir. Ma'nan mutawatir va ziyada kalimasi bor Qur'onda. Ziyada kalimasi haqida payg'ambar alayhisalom qabr azobi deganlar mutawatir u. Butun mufassirlar bir ittifoq aytgan. Bu bor, lekin shuni o'sha kattalardan bittasi aytibdi. Tirik odam u ham. Nimaga qabrga e'tibor beraverasizlar? Nima sabab? Nima to'lk bor bunda? Desa aytibdiki, bizi deyapti. Eng katta urg'u bergan masalamiz xilofatmi deyapti? Ha, xilofat. Xilofatni xuddi ya'ni Mahmud aytdi-yu, Oli Imronning falon oyati Hizb tahrir bo'lishni farz qiladi dedi. Farzimiz bu deyaptimi? Xo'p. Farz bo'lgandan keyin qabrdagi so'roq-savol haqidagi hamma hadislarni o'rganing, nima kelgan? Mar robbuk kelgan. Robbing kim? Robbum Alloh. Dining nima? Dinim Islom. Payg'ambaring kim? Muhammad alayhissalom. 3ta savol bo'ldi. To'g'rimi? Endi birorta Hizbga a'zo bo'lgan yangi soddaroq bir odam so'rab qolishi mumkin-da. Nimaga qabrda xilofatni so'ramayapti? Nimaga? Qani savol? Xilofat yo'q bu yerda. Desa, bu bizni asl maqsadlarimizga putur yetkazadi. Ichkarida ixtilof bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi. Shuning uchun
oldindan bu eshigini yopganmiz degan. Oldindan. Ilmiy asosi yo'q. Ilmiy asos ohad, mutawatir, yaqin ifoda qilish, zonni ifoda qilish bu ilmiy istiloh. Buni mingtadan 998-tasi tushunmaydi. İkita adam tushunadi, ikita adam gaplashsa hal qilib oladi uni. Lekin 998-ta odamni aldashgan. Xudodan qo'rqmasdan. Xilofat masalasi qabrda so'ralmagani uchun bular mavzuni, xilofat masalasini Robbing kim, dining nima, isloming nima, payg'ambaring kim degan savollar kategoriyasiga ko'tarib qo'ygan. Asosiy mavzu bulardiki. La ilaha illallohni yonida zikr qilishadi. Ya'ni e'tibor qilishadi. O'zlari tan olmasadi. Shu darajada birinchi planga chiqarishgan. Qabrda savol yo'q-ku bunaqa. Mana shu savol ularni faoliyatiga putur yetkazishini bilgani uchun taktika bu. O'tirib, nimaga faoliyat davom etyapti? Qablum minan nas bor bo'ldi. Odamlar buni ishlagan, ishlab chiqqan struktura, sistema ishlayapti. Ko'chadan kelgan bitta odam o'qimasa, o'rganmasa bularga raddiya bera olmay qoladi. Nimaga? Oldindan tayyor bular. Qabr haqida aytsangiz, ohad hadis yaqinni ifoda qilmaydi. Hatto o'sha dosiyadami katta ko'rdimman. Qabr azob, qabrdagi azobga iymon keltirish gunoh deydi bular. Keyin o'zgartirishdi. Bular ko'p isloh bo'lgan anaqa. Nomahram xotinni qo'lidan ushlash muboh deyishdi. Ko'rsatib berdi dedi Mahmud. Bo'pti ko'rsatib beraman desam qochib ketdi. Bitta nechta odam ko'rdi buni. Bo'pti ko'rsatib beraman, kel dedim qochib ketdi. Bloklab qo'ydi, yuribdi hozir. Qachongacha aldaydi? Dunyoda ko'rsatib bera olmayapti. Qanday qilib qiyomatda javob beradi bu? Keyin o'zini e'tirofini qo'yib qo'yishdi. Ha, Imom Buxoriyda payg'ambar alayhi salatu vasallamdan bay'at olgan ayollar keldi. Qo'lini uzatdi bir ayol. Rivoyatda turibdi Buxoriyning rivoyatida. Qo'lini uzatdimi deyapti Mahmud. Ha, uzatdi. Demak, qo'l bilan payg'ambar alayhi salatu vasallam bay'at oldilar. Demak, nomahram xotinni qo'lini ushlasa bo'lavar ekan, deyapti. Ha, u hadisni o'qisangiz, qo'l uzatsa Rasululloh qo'lini ushlat degan gap yo'q o'tdi. Ya'ni bu din emas, shaxsiy fikr bu. Shaxsiy fikrda odamlar davom etyapti, hozir sigirga sig'ingan odamlar bor shaxsiy fikri bilan. Misol uchun-da oddiy toshni qo'yib qo'yib o'ziga but deyatganlar bor. Shaxsiy fikr bu. Xizib ham shu, shaxsiy fikr u. Sigirga sig'inayotgan shaxsiy fikrdagi odam bilan xizib din deyatgan odamni tushunchasi shaxsiy fikrligi ma'nosida bir xil. Lekin xizibni men butparast kofir demayman, musulmon u ham. Shaxsiy fikr ma'nosida bir xil. Sigirga sig'inayotgan odam sigirga sig'inishligini din deb isbotlab bera olmaganidek Hizb-i Tahrir o'zini xizib ekanligini din deb isbotlab bera olmaydi. Mana da'vo. Kim xohlasa chiritsin, chiqsin. Yana qaytib aytaman. Agar shu gapimga raddiyani bera olsa, ergashaman. Haq bo'lsa-mi, ergashmayin. Men hech bitta bosimdan qo'rqmayman. Hech qanday senzuraga bo'ysunmayman. Dinim yo'lida. Mana qoraqa hodir soqol haqida berdilar. Men gapni aylantirganim yo'q. Aylantirmayman. Mana shu tabiatimiz dushmanni kechasi uxlatmayapti. 24 soat shaxsan o'zimga 10 ta profil ishlab o'tiribdi. Hozir har bitta gapimni montaj qilishyapti. Nimaga? Chunki haqiqat ro'baroviga kelganda botir erib ketadi. Unga chidamaydi botir. Qul ja'al haqqu va zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Mana haq keldi. Men gapimni shaxsiy fikr emas, haq deb da'vo qilyapman. Mana keldi haq. Chiqsin qarshisiga. Chiqsin. Musulmonmi? Sal qo'porroq qilib ko'cha tilida aytganda erkakmi? Chiqsin gapiga javob bersin. Musulmonligiga men yaxshi gumon qilaman, lekin erkakligi o'rtacharoq. Buni da'vo qilyotgan Ukrainada qochib yurganlarni. Ular erkak emas. Ularda rujulat yo'q. Ular millatni xohlagan paytda sota oladigan nomardlar. Bu bechara
ukamni boshiga musibat kelsa, buni holidan xabar olib kelmaydi hech qachon. Musibatini dadasi tortadi. Ular bundan siyosiy ochko oladi. Bola qamalsa, ularning eng qilgan zo'r ishi nima bo'ladi? Post qo'yadi. Palonchi deydi, qamaldi deydi. Qilgan ishi shu. Ha buni ko'nglidan xabar olgan o'rtog'im keladi. Men kelyapman. Bular keladi. Ya'ni nima qilaylik hozir? Masalan, nima sizga yordam deb kelyaptimi? Vaziyat qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar buni to'g'ri tushunishimiz kerak. Ya'ni umumiy xulosa shu. Din mas Hizb-ut Tahrir. Hizb-ut Tahrir partiya. Siyosiy partiya. Va islom ummatini fikrini bulg'ayotgan partiya. Alloh insof bersin ularga. Shaxsiy fikridan qaytdingmi, qaytmadingmi demayman. Meni suhbatimni eshitganlar o'zi tushunadi, anglaydi. Biladiki, men ilm bilan gaplashishlik tarafdoriman. Bosim qilmayman hech kimga. Bosim yo'q. Gapirdimmi, gapirish imkoniyatini beraman. Mana gapiring. Men aytdim mana, meni gapimmi? Gapimdan ko'ra kuchliroq. Ergashmagan nomard. Deyapman shu kungacha. Yo'q-ku. Qani imkoniyat, qani? Ya'ni men bergan imkoniyatni boshqadan bermayapti bularga. Auditoriya kerakmi? Mana auditoriya. Mana sizga suhbat mikrofon beryapman. Aytib oling gapingizni. Gapira olmaydi. Nimaga? Hujjati zaif. Oyatni mo'jizasi bu. Kulja al-haqqu va zahaqal batil. Haqni ro'barusida tizzasi qaltiraydi botimni. Tili aylanmay qoladi. Gapira olmay qoladi. Ichidan biladi, lekin qaysarlik va mutaassiblik, insofga moyil maslik uni kasali. Alloh taolo bu kasallikka o'zi shifo bersin. Yana nima savol bor? Savol bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ayni savollar sotiqda tegishli masalaga bayon bo'ladi. Nima bo'ladi? Shayx Ramazon Muhammad Suhrovlar Alloh rahmatsin, shu inson kitoblarida o'qilganda Hazrat Sog'don ustiga qancha qo'yish bo'lsa, halol harom bo'ladi deganda, ulamolar 30%gacha halolat deganlar, degan javob berganlar. 30%dan ko'payib ketsa, namoz 50%dan 100%dan oshib ketsa, musulmon 200 so'mdan 10 ming, 10 ming, 20 so'mdan o'sha 30%dan oshib ketsa, harom bo'ladimi yo'qmi? Yo, o'sha joyda boshida anaqa ham muqaddimalari ham bor. O'zi aslida savdoni Alloh taolo umumiy ma'noda halol degan. Qur'oni Karimda ahallallohul bay'a degan. Savdoni halol qildi. O'sha yerdagi bay kalimasi umumiy kelgan. Umumiy kelganligi uchun wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Oranglarda botil yo'l bilan molinglarni yemanglar degani uchun yolg'on aralashmasa, aybini berkitish aralashmasa, xiyonat aralashmasa, botil yo'l aralashmasa, asli ixtiyoriy. Qo'yish. Ha, asli ixtiyoriy. 1 so'mga olgan narsani 1000 so'mga sotishga haqqi bor. Chunki haloldir, bay qilyapti, aldamayapti qarshidagi odamni. Qanchaga olganini aytishga majbur emas. Bu biznes tayinli desa ham bo'laveradi masalan o'zi. Meni sirim bu desa bo'laveradi. Lekin insof doirasi sizda aytgan doirani aytilgan. Insof qilsin xalqqa ham insof qilsin, 30%dan kifoya qilsin deydi. Lekin endi buni boshqa jihatlari bor. Masalan, jamiyatda bug'doyni narxi haddan ziyod oshib ketdi. Davlat aralashib bir chegarani belgilashga haqqi bor. Mana bundan ortiq sotmaysan deyishga haqqi bor. Chunki bu ehtiyoj mollari. Ehtiyoj mollarini chegaralashlikka davlatni haqqi bo'ladi. Chunki xalqni boshqalarni hisobini oladi. Bir odamda faqat bug'doy bor, boshqada yo'q. Sotmasdan ushlab o'tiribdi. Davlat majburlab olib chiqib sottirishga haqqi bor. Asli qoidada haqqi yo'q, lekin bunaqa vaziyatlarda xalqni ehtiyojiga zarurat tug'ilsa, haqqi bor, shuni aytiladi. Yakka shaxsning zarari ommaning manfaati uchun ko'tariladi. Ya'ni bir kishi zarar ko'rsa, omma foyda ko'rsa bo'ladi. Masalan, bir mahallaga o't ketdi. Uy o'tib ketyapti, o't. Ha? Nima qiladi desa, o'rtada bitta uy buzvoriladi. Unga zarar bo'ladi, ana uyga. Lekin ommani zarardan saqlab qolinadi. O'sha qoidaga ko'ra
bular o'ylab chiqilgan. 30% ham tavsiya, hadrat ham aytganlar o'tdi. Tavsiya qilinadi. Lekin u xohishi. Aha. Xo'p, bo'lsa. Yo'q-da. O'zi analiz ham shunaqa ishlardi. Hozirgi vaziyat bolamdan, oilamdan qolganman. Iqtisodiy tomondan qiynaldim. Lekin mashin sertifikatlarim bor, narxoshlik bo'yicha. Biroq bir ishga borib tarafni kiritsam, o'tirib chiqaligimni bilib, keyin-keyin boshladim. O'zi joriga borib hozirdim. Telefonlaringizni yozdiring bo'lmasa, biror sizga shunaqa o'zingiz ma'qul ko'rgan ishxonalarni aytsangiz, yordam qilamiz inshaalloh. Bahonasa. Keyin moddiy tomondan ham imom domlalarimiz ham vaqf masalasi bo'yicha bir e'tibor qilish kerak. Shunaqa ayniqsa anaqa qilgan, to'g'ri tushunib yetgan birodarlarimizga tashab qo'ymaslik kerak. Keyin xayriya kampaniyalari ham bo'lyapti, inshaalloh uni ham qaraladi, inshaalloh harakat qilamiz. İmam domla bilan ham bog'laning. Xo'p, telefonlaringizni bering, xabardor qilib turasizlar. Endi qo'lingizda hunaringiz bor ekan, endi o'zingiz tortib ketasiz inshaalloh. Faqat hozir boshlang'ich anaqada yordam berishadi. Hokimiyat qilib bersangiz, shipir. Shipirni hokimiyat qilib bersangiz. Shipir qancha shipir ketadi sizga? Bora anaqada? Bular ariza bilan chiqish kerakmi? O'sha hokimiyatdan anaqalar uy qurishga boshqa narsa yordam berilyapti-yu shunaqada. Ariza bilan chiqiladi. Ijtimoiy dastur qilingan, prezident tomonidan tomon. Ularga uchrasiz. Yuqori raqam kelgan. Buni ham kiritildi. Majlisdan keyin uchrasiz. Ularga joy, pul, hammasini berish to'g'ri kelmadi. Yo'q, hammasi emas, imkon darajasida qilish kerakda. Chiqqanda pullar berildi, ijtimoiy yordam ko'rsatildi. O'zi yordam ko'rsatilgan-a sizga? Ha. Yana bitta narsa sizga, sizning misolingizda boshqalarga ham aytyapman-da. Ko'p odamlar doimiy ravishda menga yordam berishga majbur degan tushuncha bo'lib qolgan ko'plarda. Men endi sizning qo'lingizda hunaringiz bor ekan, inshaalloh totib ketasiz. Boshqalar ham buni to'g'ri tushunish kerak. Imkon qadar, masalan, qiyinchilik, zarurat bo'lib qolgan paytida yordamni olish kerak-da, keyin to'xtamaslik kerak. Payg'ambar alayhissalom oldilariga bir kishi kelib yordam so'rab kelganda, bolg'a berganlarda, bolta. Arqon bilan o'tin terib, olib kelib sotib. U eng katta yordam shu o'zi. O'shuning uchun ish bilan, ya'ni shug'ullaning, ta'minlash, ya'ni ishga joylashing, harakat qiling, inshaalloh bo'ladi. Hozir bular bilan ham anaqa qilyapti, yozib. Agar yordamni kvotasi tugamagan bo'lsa, sizga shipirga yordam berishadi inshaalloh. Agar tugab qolgan bo'lsa, boshqa mana qorakalar bor, boshqa biz ham dalolat qilamiz. Alloh oson qilsin, kuch quvvat bersin. Hali yosh ekansiz. Inshaalloh. Sizlarni zeriktirib qo'ymadingmi? Nima savol bor yana?
Bu mesela anaka, biz uçla oturmayız. Eğer buldu bizim muammayımız yok deseyle, anaka ketseyim buladı. Bu mesela kelip bitti yazdırıp, mesela ne? Ko. Aleyküm selam. Neçeden neçe geçe? 6 geçe. İttilap 10'dan? 6 geçe. 10'da 2'yim. Şunu uçaskı boyu bulan yaklaşıp arıza yazıp bana kalksa buladı ha? Bola. Buldu. Huda halası uşa fakat barıp kegeni izle nazaratı tutursun. Olsun. Yakın mı? Yakın mı? Huda halası. Bana kabir edeceğim huda halası onu. Rahmat, teşekkür olmasın. Yanı ne mi yazdıramız? سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أمنا دعاءني. آمين. آمين. Allah'ın bu dini için hizmet verdiği, dinimizin çoğalığı olan bir ilk hizmet edilen halatı